Assalomu alaykum qadrli Sportsuz YouTube kanali va sayti muxlislari. Bugun va'da qilinganidek mehmonimiz PFL rahbari Diyor aka Imomxo'jayev. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelibsiz aka. Rahmat. Vaqt ajratib ofisimizga tashrif buyurganingiz uchun rahmat. Yo'q, bemalol. Agar tayyor bo'lsangiz, savollardan berishni boshlaymiz. Bemalol. Xo'p, birinchi savolimiz har doimgidek, Diyor Imomxo'jayev nechanchi yil va qanday oilada tavallud topgan? Men 1989 yılda tug'ilganman. Oddiy oilada tavallud topganman. Otam Abror Imomxo'jayev. Menga hamma sohada ustoz. Futbol muxlislari juda ham yaxshi bilishadi. Televideniyada uzoq vaqt faoliyat olib borganlar. Bunyodkor futbol klubida, Navroz radiosini tashkil etilishida, xullas bu sohada, futbol sohasida yetarli darajada bilim, tajriba ega bo'lgan inson, juda katta hissasini qo'shgan odam. Onam shifokor, hamshira, kardiologiyada ishlaydilar. Yana qanaqa misol uchun? Endi shunaqa oila. Xo'p. Siz O'zbekiston O'zbek sport jurnalistikasining otasi, axbor dodamiz Imomxo'jayev nabiralarisiz. Shu yoshga qadar Imomxo'jayev familiyasi sizga qo'l keldimi yo pand bergan joylari ham bo'ldimi? Pand bergan joylari ko'p bo'lgan. Masalan, men qo'l kelgan joylari ham bo'lgandir. Albatta bo'ladi. Bu siz iloji yo'q. Lekin kimdir nabirasi yoki kimdir o'g'li bo'lish hamma sohada qiyin baribir. Bu juda ham qiyin. Birinchidan mas'uliyat yuklaydi, ikkinchidan hamma erkinlik qaysi tur yosh chegarasigacha odam o'zida bo'lmaydi. Endi pan bergan jihatlari qanaqa? Misol uchun bugungi kunga kelib men aytishim mumkin to'g'ri ishlayapman, o'zim bilganimcha, aqlim yetganicha, adolat yo'lida harakat qilyapmiz o'zimiz yosh gvardiya bilan. Lekin shunaqa adolat yo'lida harakat qilishda ham ba'zi kimlarnidir dumi bosiladi. Misol uchun kimgadir qattiq gapiramiz, kimgadir umuman yo'lini to'samiz o'sha adolatni tiklash uchun. Shunaqa paytda uni qam qarindoshlari bor, oilasi bor, qo'ni-qo'shnisi bor. Ularda bizga nisbatan nafrat paydo bo'ladi. Ya'ni bu bosqichga chiqqandan keyin hammaga birdek yoqishi hech qachon imkoniyati bo'lmaydi o'z umuman. Xuddi shunaqa meni ham otamda yoki meni ham dodamda xuddi shunaqa jarayonlar bo'lib o'tgan. Ya'ni ularni ham hamma yaxshi ko'rmaydi baribir. Ularni ham qanaqadir yoqtirmaydi. Insonlar bo'lishi bu tabiiy hol. Shuning uchun shunaqa paytlarda pand bergan holatlar ham ko'p bo'lgan. Men bularni alohida eslab o'tmoqchi emasman. O'zim uchun bilaman. Xo'p, oliygohda o'qib yurgan paytingizda siz yozgan maqolalar doim trendda bo'lardi. Achchiq gaplar, ochiqchasiga tanqid. Aynan shu narsa sizga jurnalistikada tez ko'zga tashlanishga yordam berdi bo'lishmi? Keskin tanqid. Bunaqasi hali o'zbek jurnalistikasida yo'q edi, sport jurnalistikasida ayniqsa. Masalan, shun yordam bergan bo'lish katta ehtimol, lekin tanqiddan baribir iloji boricha asosli bo'lgani yaxshi. Bir xil paytlarda o'sha studentlik davrida yoki undan oldin yozgan narsalardan odam uyaladi o'zi. Vaqt o'tib bir tajriba to'plagandan keyin hammada o'tadigan jarayon. O'zingiz ham yaxshi bilasizlar, lekin faqat baqir chaqir jurnalistika bilan mashhur bo'lish mumkin emas, obro' topish mumkin emas. Asosli, konkret tanqid bo'ladigan bo'lsa, baribir odamlar qabul qiladi, bo'ylayman. Shuning uchun bilmadim, men o'zimni yo'nalishim bo'lgan, hech kimdan hech narsani ko'chirmaganman. O'zimni pozitsiyam bor. Misol uchun, men hamkasimiz Davron aka Fayziyev. Uni o'zining yo'nalishi bor. Xayrli aka o'zining yo'nalishi bor. O'zingni o'zing yo'nalishing bor. Hammalar shunaqa yo'nalishi bor. Men ataylab tanqidiy yo'nalishni tanlab olib, hammani savalash uchun ish boshlamaganman. Unaqa ishlamaganman deb hisoblayman. Shunchaki ko'proq o'qilgan, ko'proq obro' topgan narsalar shunaqa rukunlar bo'lgan bo'lishi mumkin. Hatto men juda ko'p boshqa yo'nalishlarda ham, misol uchun faoliyat olib borganman menimcha. Xo'p, endi bu savol siz ozgina xafa qilishim mumkin. Oltin qalam uchun rosa harakat qilgan ekansiz. Kim aytdi shu gapni? Bundan oldingi intervyularingizda ham berilgan ekan bu savol sizga. Bir marta harakat qilganman. Lekin bu narsaga erisha olmagansiz. Bir marta harakat qilganman. U ham o'zimni xohishim bilan emas. Ya, qanaqa bo'lgan buni batafsil? Adam maslahat berganlar. Misol uchun o'sha televideniyada ishlab yurgan paytimda hozir qilayotgan ishlaring bor. Shunaqa narsalar bor, bitta harakat qilib ko'r. Misol uchun
kelajakda o'zingni uylanishingga ham, boshqa qilishingga ham men bekitmayman, masalan aytaman, misol uchun qanchadir miqdorda pul berilishi mumkin, boshqa qilishi mumkin, imkoniyating bor deganlar. O'sha uchun harakat qilib ko'rganman. Afsuslanaman harakat qilganimga. Chunki o'sha paytda birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rinni olgan odamlarni u men bilan birga o'qigan, men juda ham yaxshi biladigan bolalar. Shuning uchun men ularni hurmat qilganim holda aytaman. Misol uchun men tayinlaydigan katta-katta ko'rsatuvlarga kichkina lavha qiladiganlar ham sovrinli o'rinlardan o'rin olgan. Shuning uchun men o'tda bungacha o'zi fikrim shunaqa edi bu narsa haqida. Keyinchalik o'sha fikr qolgan. Boshqa harakat qilmaganman. Lekin rosa harakat qilgan degan gap juda ham yolg'on. Yo'q, men rosa deganda qaysi ma'noda? Ani bir necha bor demadimmi? Juda ham xohlagan ekan shuni. Yo'q, men unaqa xohlaganman deb aytmayman, to'g'risi. Men o'zimni fikrimni amalda sinab ko'rmoqchi bo'lganman. O'zimni fikrimni o'zim uchun tasdiqlatganman. Masalan, shu maktabda o'qib yurgan paytimda ham kamalakka taklif qilishgan, kamolatga taklif qilishgan ko'p bo'lgan shunaqa narsalar. Bundan boshqa narsalar ham. Unaqa narsalarga qiziqish bo'lmagan hech qachon. Xo'p, o'sha sizdan nisbatan iqtidorsizroq bo'lgan yigitlar deylik, o'sha jurnalistlar. O'shalarni o'rin egallab, siz chetda qolib ketganingizda qanaqa ta'sir qilgan sizga? Yosh bo'lgansiz. Yo'q, nimaga qanaqa ta'sir qilish kerak? Oddiy ta'sir qilgan. Oddiy ta'sir qilish qanaqa bo'ladi? Yo, men misol uchun o'qishga kirishimda ham shunaqa bo'lgan. Magistraturaga yangi sport jurnalistikasi ochilgan paytda men hali bakalavrda o'qib yurgan paytimda sport jurnalistikasi magistratura yo'nalishida ochilishga yordam berganman deyman, masalan. Chunki o'sha paytda sport jurnalistikasi faoliyat olib borayotgan fakultetda ikkita bola bo'lsa, bittasi men bo'lganman, masalan. Misol uchun demoqchiman-da. Domlalar ham hammasi bilardi, boshliqlardi. Imtihonlardan 100% o'tganman deb hisoblayman. Men nima yozganligimni, nima qilganligimni hammasini o'tib bilaman, masalan. Endi o'zimni kursdoshlarim ilinishgan sport jurnalistikasi yo'nalishiga. Men kira olmaganman. Mendan aytishgan, misol uchun 24 soat ichida apellyatsiya yozish huquqim bor deb boshqa. Men misol uchun yengildim. Nima bo'lganligini ko'rdim. O'sha paytda mana situatsiyam jar solib voy dod deish bo'lmaydi hech qachon. Nima qabul qilasiz buni? Bo'ldi, nima qilaman misol uchun? Ebla olmadim deb hisoblashim mumkin. Haqiqat menga kulib boqmadi deb hisoblashim mumkin. Men ko'proq bitta narsaga ishonaman. Misol uchun sport kanaldan ketganimdan keyin ham yoki bo'lmasam shu magistraturaga kira olmaganimda ham yoki o'sha nimandir ola olmagan paytimda ham dod faryod solib unga erishish hech qanaqa kayf bermaydi-da. Misol uchun mandat oldiga borib hech qachon bayram qilgan bola emasman. Hayotimda 4 marta mandat bo'lgan, hammasidan yiqilganman. Hammasida chizuvdan keyin 3-chi bo'lib turganman. Men faqat bitta narsaga ishonaman. Har qanaqa narsada ham peshonamga yozgani beriladi. Rizq Xudodan. Shuning uchun meni kimdir ishdan olib tashlaydimi, meni kimdir qo'rqitadimi, ular meni hayotimni, kelgusi narsamni hech qachon hal qilmaydi. Hech qachon hal qilmagan ham. Meni o'zimni kichkina hayotimdagi tajribamda bunaqa narsalar ko'p. O'shaning uchun vaqt hukmiga qo'yib berganman har doim. Mana bugungi kunga kelib birortasiga ham afsuslanmayman shu narsadan. Bu narsaning sababi nima deb o'ylaysiz? O'sha siz 100% imtihonlardan o'tgan bo'lsangiz, qanaqa fikr olmasligingiz mumkin bu narsa? Buni albatta sabab bo'lishi kerak. Sababi bor. Sabablarni aniqam bilaman. Kim o'sha paytda nimalar qilganligini ham bilaman. Meni o'zimda qolgan yaxshi. Men nima qilaman o'chi? Men o'sha paytda misol uchun imtihonlarga kirgan bolalar ham meni kursdoshlarim. Keyinchalik ular o'sha joyda o'qib turib, menga amaliyotga kelishgan, misol uchun men ishlayotgan joyga. Shuni o'zi meni yutug'im. Shuni o'zi meni yutug'im. Shuning uchun bunaqa nima desa bo'ladi, tak yuksak nimadirlar narsalarga o'ch bo'lmaganman hech qachon. Misol uchun har qanaqa insonga bu narsa anaqa bo'ladi, yoqimli bo'ladi. Bir yutuq, boshqa narsa. Lekin Xudoga ming qatra shukrki, men o'zimni shu kungacha erishgan yutuqlarimni o'zi menga berilgan juda ham dahshatli mukofot. Misol uchun. Men shularni o'ziga ming marta shukr qilaman, ming marta shukr qilaman. Xo'p. Soker bo'lib ko'tamiz. Bu alohida mavzu. Buni hozir hamma muxlislarimiz balki shu savolni beradimi yo'qmi shuni kutib turgandim. Xo'p. Soker klub ko'rsatuvi buni birinchi, ikkinchi sonlari ketgandan keyin o'sha payt hali futbol kanali yo'q edi, sport kanali asosiy kanal edi. O'sha kanallarning soni ham kam edi u payt. Bomba bo'lgan bu ko'rsatuv. Ko'rsatuvdan keyin hech tahdidlar bo'ldimi sizga to'xtatish haqida bu ko'rsatuvni? Yo'q, tahdidlar bo'lmagan. Faqat taxminlar bo'lgan. Hamma taxmin qilgan. O'zi nima bo'lishini taxminlar o'zini oqlagan, lekin menga tahdid bo'lmagan. Bo'lmagan. Yo'q, menga tahdid bo'lmagan. Qaysi aytgan so'zingiz Soker klub va sizni zapretga tushishingizga sabab bo'ldi deb o'ylaysiz? O'zingiz taxminingiz. Meni aytgan so'zim zapretga tushishimga sabab bo'lmagan.
Ben adamlarını etken sözünü sokket kulüp yapıp çıkanı beni zapır etki düşünmeye sebep bugün. Çünkü ben o da adamlarını yapırış ki koyu vergen ben. Ha, ben yani soru tolık koyayım ben. Kaysa adamın kaysa gelip zapır etki düşünmeye doğru geldi onu. Mesela için bitti futbol hakemi çıkıp tanıyor. Futbolda böyle de gençler. O ziyan pul alışını, ailesini şunun arkasından bakarlıgını. Futbolda o şey payıydı, siyaset hud düşünmeye bu geldiğini. O şey sahanı vekili tam yaptırgenden gelip buldu onu ki kim inkar kalalıydı. Bitti. Bu hakem sözleri. Hakem sözleri. Ben o hakem kegen, sokir kulüpte çıkamam, şuna kadar interviyle biremem, hemen böyle yamarla bitip kegen, ben onu şart koyacağım. Yani. Ben sizi kimli gizliyem, cüde yakışı bilemem. Mert bu şeyiz, o yüzden tamam olaz, ne ben her şeyi geldiğinizde, başkalarına bir çizgi yol açıp veremem diyeceğim. Razı bugün, şuna kadar şartla çıkarken. Yani ben aldım ki kelif, her işte yesemeyin diyeceğim ben de, kullas. Razı bugün, çıkam. Kulüp rahbarı etken futbol işi değil şey. Yani, bitti yurist, bitti futbolu içi diye adam, bitti hakemliğin içi diye adam etkenden ki gün, bu şah ve mat deyildi. Uzbek futbolu, şah ve mat. Şan için, bu şuna kadarsa bugün. Şimdi, ben leken, bir uzumdan jert ve yasa, bu ayımla kılışken bana dip etmiyemem, ben hiç narsa kılışmayan. Ben en alam kıganıp, o şey payıttı, bana uzun mu gene cezalaşmayan, mana ortamdan, mana amakim işten ketkeşişken, mana ortamdan o şey televizyonda tamal taşını koygan insan, dudam bir madde korsatuğu çakırgan, bitti kız, yaşlar telekan alıge, hamma adam, 40 taşı, 50 taşı adam oturgan da, akbari ki siz zapret eyken, siz de bu, tamam, çıkıp etken, o şey narsa gene menge teyken. Lekin menge nisbetten, bir basam, bir unakın asalı boğmagen. Hiç narsa boğmagen. Hop, men, soker grup tohtatıldı, spor kanaldan kettiyiz, İmam Hocaevler, telekrarladı, korunmuyor kavga. Ne böyle meşgul bozuş yapar? O'zi bunaqa paytda mashhur bo'lish qiyin emas. O'lding, aziz bo'lding degan narsa bor. Va hozir aytaman, Soccer Club dahshat ko'rsatuv bo'lmagan, oddiy ko'rsatuv bo'lgan. Balki siz uchun shunaqa. Yo'q, o'zi bunaqa dahshat narsa bo'lmagan. Prosta o'sha paytda, o'sha siyosatda bunaqa narsaning chiqishini odamlar tasavvur qila olmagan. Chunki Soccer Club shunaqangi darajaga chiqqan, men xursand bo'lib aytaman. Masalan, uchun MTRKda bir nechta telekanallar bor. Yoshlar yoki boshqa kanallar hali efirga chiqmasdan turib MTRKning xodimlarini o'zi u kamerachida bo'lishi mumkin, uchroq yorituvchi ustida bo'lishi mumkin, boshqa jurnalistlar bo'lishi mumkin telekanallar ko'rishga harakat qilishgan. Bu ya'ni televiziyaning ichida ham yetarli darajada mashhur bo'lgan. Nechtasi kelib qo'yilman ukamga. Masalan, uchun ishdan ketayotganimda arizamni olgan odamlar ham menga yoqimli gaplarni gapirib olishgan. Bir haqoratlashmagan, bosh yig'lishmagan. Siz erisha oldingiz shunga. Musha kishini qildingiz misol uchun, shunaqa narsa bo'ldi. Hayot shunaqa, yengilmang, bosh yig'lmang deb 10 ta joydan qo'l qo'ydirib chiqqan bo'lsam, hammasi bir yaxshi kuzatilgan. Ben televiziyani o'shaning uchun faqat yaxshiniqi bilan eslayman. U o'shaning uchun Soccer Club efiridan olinib zapretga tushganligimiz uchun ko'rsatuvni obro'si oshib ketgan deb hisoblayman. Bu sun'iy deb hisoblayman-da. Shu o'lding, aziz bo'lding degan narsa shu. Misol uchun odamlar uchun o'sha odamlar o'zi qahramonga aylantirib yuboradi. Hatto men u ko'rsatuvni u juda qahramon bo'ladigan bir sindirib tashlagan bizni hisoblamayman bu narsani. U oddiy o'zini hurmat qilgan, o'zini ichida nimadir bor odam olib chiqish kerak bo'lgan narsa deb hisoblayman. Bu sizning pozitsiyangizda endi o'sha paytda sodda muxlislar uchun, o'zbek xalqi uchun bu bomba. Chunki bunaqasi bo'lmagan. Agar Soccer Club davom etganida ham bu mening shaxsiy fikrim. Bu o'sha o'z darajasini yo'qotmasdi hozirgi. Mayli endi bu balki boshqa masaladir. Savol yakunlab qo'yaman. O'sha Soccer Club'da siz eshitgan, sizni eng hayron qoldirgan achchiq haqiqat qaysi bo'lgan? O'zingiz hayron qolgan shuni eshitib. Yo, men hayron qolmayman. Chunki men futbolni ichida katta bo'lgan bo'laman, misol uchun. Bizani oilada mana dodamgilarni kelib boramizmi yoki adam bilan fikrlashamizmi yoki umuman bizani yaqinlarimizmi hammasi futbol sferasida odamlar bo'lgan. Endi futbol sferasini ichidan bilganimdan keyin, har doim kichkinalikdan shu suhbatlarni ichida bo'lganimdan keyin meni hayron qoldiradigan bir fantastik gap yo'q edi. Lekin bilmagan odamlarni hayron qoldiradigan gaplar bor, o'zingiz aytganingizdek, misol uchun. O'shaning uchun mana men hozir odamlar aytishadi-yu, oldin tanqid qilardi, bugun naqa qiladi dedim. Men maromiga yetkazish, yetkazib tanqid qilish qo'limdan kelganligini ham ko'rsata olganman. Xudoga ming qatla shukr. Kerak paytda o'zimizni futbolimizni boshqa sohalardan ajratib, uni yutuqlarini ham ko'rsata oladigan darajam bor. Xudoga ming qatla shukr. O'shaning uchun ya'ni
etadi-yu, kuchli inson, kuchli ijodkor qaysi? Birinchi navbatda o'zini ustidan yumor qila oladigan odamdi. Ya'ni o'zini ham hazil qila olgan odam boshqasini qoyillata oladi, misol uchun. Shuning uchun o'zimizning futbolimizda shunaqa insonlar bor, ko'p bizda. Muammolarini ochib ham bera oladi, kerak bo'lsa shu muammolarni hal qilishga ham narsa qila oladi. O'shaning uchun o'sha odamlar aytishadiki, oldin tanqid qilgan, hozir tipa maqtaydi. Unaqa emas, men ishlagan joyimga har doim istiqdildan ishlaganman, oylik maosh topganim uchun. Sport ishlaganda sport obrosi uchun ishlaganman. Odamlar sportni ko'rish uchun bor kuch g'ayratimni berganman. Erudit sportga narsa yozganimda, odamlar o'sha gazetani orqa varog'idan boshlash uchun harakat qilganman. Daryoda ishlaganimda daryoning obrosi uchun, kunuzni ochganimizda muhim bilan kun uchun. Usufel ishlaganman, Usufel uchun. Bu meni chistin nima deydi professional faoliyatim. Men bugun endi futbol zo'r bo'lib qoldi deganga fikr yetmayapman. Men hali ham o'zimning kanalimda, hali ham chiqishlarimda futboldagi kamchiliklarni gapiraman, boshqa qilaman. Lekin meni bugungi kundagi asosiy vazifam bor kamchilikni faqat gapirib o'tirish emas. Oldin shunaqa bo'lganman, jurnalist bo'lganman. Mana vazifam shuni bartaraf qilish. Shuni odamlar ham tushunishini xohlayman o'zi. Hamma ham tushunmaydi, lekin hamma tushunmasligiga xafa ham bo'lishim kerak emas. Nega? Bu oddiy narsa, butun dunyoda bor narsa-da. Raz shu ishni qilyapmanmi, misol uchun, buni og'riga ham chidashim kerak, yaxshisiga ham meniki bo'lgandan keyin og'ri ham meniki deb, misol uchun. O'shaning uchun men bunaqa narsalarga juda ham bir oddiy qadim aslida. Muxlislarni ham to'g'ri tushunish kerak-da, mana agar muxlislar va futbol rahbarlarini maydondagi jamoadagi jamoaga o'xshatsak, siz muxlislar jamoasini to'pirar edingiz-da. Rahbar ya'ni shu futbol maydoni tasavvur qiling, muxlislar va rahbariyat to'qnash kelmoqda, futbol rahbarlari kattalarimiz. Siz muxlislarni to'pirar hujumchisi edingiz. Har o'yinda gol uradigan. Siz har bir chiqishingiz, har bitta udar, har bitta chiqishingiz, har bitta voqea. De siz zaxiraga o'tyapsiz-da, ikkinchi taymni bu jamoada boshlayapsiz. Buni mayli bu o'z yo'ling, mana hozir qisqa tushuntirish berib o'tdingiz. O'zingizda nima kechgan? O'ylamaganmisiz shu haqida? Boshqa jamoaga o'tishdan oldin. Nimaga? Prinsipial raqibga, ya'ni prinsipial raqibga o'tgansiz. Prinsipial raqibga o'tgan futbolchilar kammi, misol uchun hayotda? Kammas, lekin ko'pini ishi faoliyati uzoqqa bormagandi, ko'pini. Bilmayman, men uzoqqa borish uchun kelmaganman. Ya'ni rejangiz qanaqa siz uzoqqa borish kelmagan bo'lsangiz? Men kelajakda qatta bo'lishim muhim emas. Lekin qatta bo'lsam ham, o'sha yerda to'g'ri ishlashim muhim. Men qatta bo'lsam ham, xudoga ming qatra shukr to'g'ri ishlaganman deb hisoblayman. Qo'limdan kelgancha ishlaganman. U muxlislar gapirishi mumkin, ularni huquqi, men ulardan umuman xafa bo'lmayman. Hamma aqli farosati yetganicha gapiradi. Misol uchun. Lekin bizda qanaqa qiyinchiliklar bo'yotganligi, mana hozir ham telefonda misol uchun. U meni o'zim narsam, o'zim bilaman narsam. O'zimdan o'tayotganim oilam biladi misol uchun. Aytishadi, men bunda ko'rinishimdan juda yosh ko'ringanman bilan, misol uchun sochining ikkita cheti oqarib ketdi deyishadi misol uchun. Hammasini o'ylaganman. Nolamayman. Mana ikkita kichkina savol bersam. Nega Telegramdagi anaqani o'chirib qo'ydingiz? Muhokama qilmadingizmi? Vaholanki siz bundan qattiqlarga ham bardosh berganingiz. Kechagi o'sha men o'chirganimning sababi mana oilam ham o'qiydi bu narsani. Misol uchun biz shuncha narsa qildik. Mana katta o'zgarishlar qilyapmiz. Hozir bitta narsani tushunish kerak. O'zbek futbolida evrilish davri hozir. Ya'ni silkinyapmiz hozir. Bu eng muhimi. Orqaga ketyapmizmi, oldinga? Nega silkinyapmiz? Oldinga ketish uchun silkinish bo'ldi. Oldin silkinish ham bo'lmagan. Joyda ham bo'lmagan. Odamlar ham gapirmagan, ish ham yurmagan. Hozir ishlayapmiz ham, gap-so'z ham ko'payibdi. Bu normal jarayon. Butun dunyo futboliga nazar solinadigan bo'lsa, hamma narsa barabarga o'sadi-da. Ish ham o'sdimi? Tanqid ham o'sadi. Gap-so'z ham o'sadi. Yoritish ham o'sadi. Biz shunga erisha olayotganligimiz bizani yutug'imiz. Xo'p, shunaqa internetlar bo'ladi, Turon bilan o'yin shunaqa hakamli. Bu butun dunyoda ham bo'ladi bu narsa. Muhimi hamma yozyapti biz haqimizda. Men buni yaxshi tomonini olib aytyapman. Yomon tomonlari u bizani vazifamiz. Biz shuni kurashish yo'lidamiz. Misol uchun, hozir qimirlayapti. Hozir yoshlar va kattalar yoki bo'lmasam eskilik va yangilik yoki bo'lmasam halollik va harom ishlarning o'rtasidagi kurash paydi. Shu kurash borligiga shukr qilamiz biz. Lekin bizga haqimizda tanqid bo'yotgan bo'lsa boshqa davom ettirsin. Lekin men o'sha kanalda ochganim sababi men odamlar aytadi, o'qiydimi, o'qimaydimi deb qo'limdan kelgancha o'qiyman. Zo'r-zo'r fikr berib qoladigan bolalar ham bor deb o'tdi. Lekin og'ziga javob bera olmaydigan ba'zi bir erkaklarimiz ham bor-da. Misol uchun, meni qatta o'tirishimni hamma biladi.
gapi bo'lsa, so'kmoqchi bo'lsa, hatto urmoqchi bo'lsa kesin. Qayerda o'tirasiz o'zi? Bunyodkor stadionida o'tiramiz biz, misol uchun. Nima qiyinchiligi bor? Hech kimdan bekinmasam, misol uchun, to'g'rimi? Bemalol kesin. Shuncha odam kelgan bo'lsa, hammasini qabul qilganmiz. Kabinetga kirib olib o'tiradigan odam emasmiz biz. Unaqa yoshda ham emasmiz. Unaqa ishlashni xohlamaymiz ham, misol uchun. Lekin orqa varotdan o'tirib olib faqat negativ, negativ, negativ ham emas, haqorat yomon narsa. Misol uchun onasi ham qolmaydi, otasi ham qolmaydi. Buning uchun odam juda ham bir past saviyali tarbiyasiz odam bo'lishi kerak. Bunaqa narsa yozish uchun, bunaqa narsa yozish uchun birov haqida bilmasdan turib. Biz hammamiz erkak kishimiz. Hammamiz suyesiz a'zolarimizga ehtiyot bo'lishimiz kerak. Men har doim o'shunda jarlikni chegirib yuraman, shundoqim tanqid qilayotganda, bosh qilayotganimda. Men kanalimda berayotgan informatsiyalar bosh haqida menga qarshilik yo'qmi? Xudoga ming qatla shukr, UFA rahbari tomonidan yo'q, lekin undan keyingili hamma narsani yozib tashlayapti, bosh qilayapti, o'qiyapti, bu qilayapti. O'zi yo'q, o'zi tegi, o'tib ketdan topa olmaysiz misol uchun, bor shunaqa odamlar. Lekin men pul olmaganmi? Modomiki biz futbol muxlislik uchun duomizmi? Muxlislar bizga kelishidan manfaatdormizmi? O'sha odamlarga biz hisobot berib turishimiz kerak. Bo'yotgan ishni tushuntirib turishdan yomon narsa yo'q. Agar men bilgan hamma narsani yozadigan bo'lsam, u nima bo'lib ketishi mumkin. Men hamma narsani o'ylab, aql farosatim bilan boshqamdan yozaman. Misol uchun mana bugun ham yozdim. O'zbekiston kubogiga 5 mart kuni adashmasam yoki 4 mart kuni rasmiy xat chiqarganmiz, misol uchun kubokka keldi Lokomotivdan boshqadan. Men nimaga yozib qo'yaman? Ertaga shuni yozmasa muxlis ketadi. Sanlar hech qachon Navbahorga bermaysanlar. Sanlar hech qachon Nasafga bermaysanlar. Vaholanki biz qilmayapmiz. Shuni chiqaruvdim. Azginadan keyin Kuchelenkaning intervyusi chiqdi. Harakatga keldi. U bechara ko'rmadi. 10 kun, 15 kun davomida pochtasiga kelgan xatni ko'rmadi. Ishmasdi bu misol. Bu mas'uliyatsizlikmi sizning fikringiz bo'yicha? Bu men mayli u haqida gapirmay qo'ya qoling. Men aytmoqchi bo'lganim, qilayotgan ishimizni nima uchun qilinayotganligi, qilayotgan o'zgarishimiz nima uchun qilayotganligini sharhlab turishimiz bu faqatgina yaxshilikka olib keladigan narsa. Odamlar uchun ochiq bo'lish kerak. Ovi uchun ochiq bo'lish kerak. Masalan, Azamat ham chiqqanda men nimaga o'sha paytda Jeribovga o'sha qura hamma narsasi shunaqa ish ko'p paytda yurdik, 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 vaqt topolmadim. Lekin bu meni qochishim emas, masalan. Men aytilgan paytga baribir kelaman. U chempionat aziz bo'ladi, sport uz bo'ladi, masalan. Qochgandan hech qachon anaqa bo'lmaydi-da. Mayli, bitta savol bersam shu joydimda. Bundan avvalgi bir suhbatda agar men o'zimdagi informatsiyalarni kanalimga olib chiqsam, Xushnudni kanali bilan tenglashib olaman degansiz. O'sha infolarni ichida saqlab, odamlardan yana haqorat eshitish alam qilmaydimi? Shuncha ma'lumotni bilib turib. Yo'q, yo'q. Bu endi odam ish sirimi shunda bu? Yo'q, gap ish sirligida ham emas. Odam hamma narsani gapirib tashlayvermaydi-da. Yo'q, balki odam bordir futbolimizga foydali. Balki o'rinlar uchun qo'limdan kelgancha kurashaman. Mana vijdonim bor. Mana o'zim olgan tarbiyam bor. O'shani asosida o'shilik uchun biz kurashdamiz. Shuning uchun ishlab turamiz, misol uchun. O'shilik uchun ishlayapmiz. Endi qanaqa etsa bo'ladi? Duch kelgan narsani faqat gapiradigan odammi? Hech qachon qadr qimmati bo'lmaydi-da, misol uchun. Yo, bu duch kelgan emas-ku, bu informatsiya. Men shundoq ham gapirganligim uchun ko'pchilikka o'zi yoqmayman baribir. Na grayni gapirishga harakat qilaman, baribir. Gapirmaydigan odamlarga g'alis tuyuladi-da meniki. Umuman gapirmaydigan odamlarga. Lekin sen o'sha joyda o'tirganingdan keyin ozgina ma'lumot berish odamlarga ayb narsa emas. Bu mening pozitsiyam. Menga bir do'stona tushuntirib ko'rishadi, boshqa qilishadi, misol uchun. Lekin men 30 yoshdan oshdim misol uchun. Qaysir mamlakatlarda bosh vazirlarning yoshi misol uchun. Ya'ni oq qora nimadirlar. Men bo'ldi hamma narsani o'rgandim deyman. Har kunim tajriba, har kun misol uchun. Men misol uchun UFA prezidenti deyildi. Shuncha ishidan vaqt orttirib, misol uchun futbolga vaqt ajratib turadi. Har ko'rishganda nimadir o'rganaman. Shunaqa diplomat. Hatto gapini o'ylab gapiradigan, misol uchun har safar yoki men ham xato qilaman nimadir. O'sha xulosa, misol uchun. Sendan nimadir o'rganishim mumkin, boshqadan nimadir o'rganishim mumkin. Muhimi o'shani o'zimga o'zim olib ketavurishimda. Lekin aniq pozitsiyam, aniq yo'nalishim borki, bunga ta'sir etish oson emas-da. Duch kelgan yo'rg'iga agar yurib ketaveradigan bo'lsam, shuning uchun Xushnudning eng yaqin o'rtalaridan bittasi. Xushnud, Muhrom, boshqa ular qilayotgan ish dahshat. Misol uchun tasanno deyish kerak. U ham rahbar lavozimida ishlaydi. U ham xuddi shunaqa. Menga bo'ladigan narsalar unga ikki barobar ko'p bo'lishi mumkin. U lekin
uyam açıklığı kanaka mesela şimdi bulup otururken vakıya hadisi yüzdesten o daim fikir bildirdi. Ben hep kendi şuna kıyınlar işte ben. Lakin uyam, çünkü lavazım dişliydi. Uyam bilgen hemen arsasını apçık vurmuydu. Ona kadar bir yarım milyon bularken de yok, buluşu mümkün. İstelgen sahada şuna kıyın. İstelgen sahada şuna kıyın. Sılanıyam, uzaylanı, sportsuzda hemen gitam ediyen, başka kılam ediyen her şeyle bağır mesela şimdi. İstelgen teşkil etti böyle. Belki. Koçak için çıkıp yapıp yürümeysen ki onlarsa. Doğru mu? Mesela şu. Uyam kud düşüne kınarsa. Uyam kud düşüne kınarsa. Yani adam yani sintezleştiği diyor mesela şu. İmmünitet diken narsası böyle dedi. Akhbarat ki nisbetten. O şey akhbaratta kayısı birine kanaka ravişte çıkarışı bilişem. Biz hani sahamızda bunu maharat diye. Barbar. O şey narsada yürüş gereği. Barbar. Mesela şu. Bar narsanı etipte şu buradığın adam bir çakımçıdan farkı yok mu? Bu jurnalist bu narsani aytish kerak emasmi? U jurnalist vazifasi. U chaqimchilikka jurnalist yo'q, nimaga? U sani vazifang. To'g'ri. Qo'lingdan kelgancha informatsiya olib, qo'lingdan kelgancha odamlarga yetkaz. Sen shuni evaziga yashayapsan. Sani tashkilotning shuni evaziga yashayapti. To'g'ri. Mani tashkilotimning funksiyasi boshqacha. Demak, baribir boshqa jamoaga o'tganingiz ta'sir qilar ekan-da sizga, to'g'rimi? Yo'q, nimaga? Prinsipial jamoaga o'tganingiz siz chunki bunga qadar imkon boricha informatsiyani yetkazyapsiz. Bu yoqqa o'tgandan keyin endi informatsiyani saralab yetkazyapsiz. Misol uchun mana misol keltiraman shu fikrga. Men televideniyada ishlaganman. Xo'p. Televideniyani yutuq va kamchiliklarini ham bilganman. Xo'p. Televideniyani hamma kamchiligini olib chiqqanman. O'sha jurnalist paytimda. Yo'q. Hamma tashkilotda odamchi, misol uchun oilada, oila bo'lmaguncha rivojlanmaydi. Televideniya bitta oila. Ben uzun uyumda ayolum bilan yoki otam bilan yoki onam bilan munosabatimni ko'chaga olib chiqib yurmayman. Qo'shdim mi keyin? To'g'ri, lekin PFL bu yerdachi PFL muammolardan ko'ra O'zbek futboli, O'zbekiston futboli haqidagi muammolar globalroq-ku bu. Sizdan hech kim PFL haqidagi shou xabar qilmayapti. Men bitta narsani tushuntirishga harakat qildim. Xo'p. O'zbek futbolidagi muammo faqat UFA va PFL atrofida o'lchanmasligi kerak-da. Endi hozirgi mana auditoriyamiz uchun shuni o'zini hazm qilish ham yetadi o'zi. Yo'q. Auditoriyani oshqozoni, auditoriyani boshqasini belgilash ham bilan menga emas. Auditoriya juda ko'p informatsiyani qabul qilishi mumkin. Biz shunchaki auditoriyaga qaysi informatsiyalarga olish, qaysi informatsiyaga ishonish, qaysi informatsiyani sintezlab chiqarib tashlash ko'nikmasini o'rgatishimiz kerak-da, misol uchun. Aytaylik, UFA va PFL yillar davomida tinimsiz tanqid qilinganligi uchun ham bugun harakatda baribir. Bu tanqidlar foyda berdi demak. Bermasdan iloji yo'q. Toshmas-ku, nimaga? Toshlar erib ketadi bo'ladi, misol uchun. Albatta, albatta. Misol uchun hozir bugungi kunda PFLda qisman bo'lsa ham o'zgarish seziladimi misol uchun? Bor, o'zgarishlar bor. Seziladi, baribir. Lekin umuman o'zgarishsiz klublarimiz ham bor, to'g'rimi? Futbol faqat PFL va UFA'dan iborat emas-da. Futbolchilar bor, agentlar bor, klublar bor, muxlislar bor. Hammasi futbol. Lekin agar tanqid faqat ikkitasiga bo'laveradigan bo'lsa, bu futbol rivojlanishiga olib kelmaydi. Bu futbolda rivojlanishga olib kelmaydi. Xo'p, men savol davom ettiraman. PFL haqida gap ketib qoldi. Mana siz jamoaga, jamiyatga o'sha PFL jamoasiga rahbar bo'lganingizdan keyin ma'lum muddat o'tdi, baribir. Masalan, shu force major payti o'tdi, ketdi. Moslashdingiz, o'z jamoangizni yig'dingiz, har jab qildi, o'shani yosh gvardiya dedingiz. Endi savol. Siz hozir 100% O'zbekiston, o'sha ya'ni professional futbol ligasida kelishilgan o'yinlar yo'q, hamma hakamlar haqqoni ishlayapti deb ayta olasizmi? 100%. Yo'q, men nimaga hakamlar nomidan javob berishim? Yo'q, siz o'zingiz shaxsiy fikringiz shu vaziyatga. Men o'zimi tashkilotim yuzasidan javob beraman. Xo'p, tashkilot yuzasidan. O'z PFLda o'zini ishini sotib, o'zini professional etikasidan chetga chiqayotgan odam bo'lsa, men shu kunning o'zida bo'shataman. Men kelganimdan keyin yangi jamoa yig'madim, bu birinchisi. Ben o'sha paytda ham tashkilot ishlab turardim. Ben tashkilotdan 2 ta odam ishlab tashladim bo'ldi. Nima uchun sir bo'lmasin? Ya'ni shu qoidaga rioya qilmaganmi etika qoidasiga? Jamoani buzmaslik uchun. Mani o'zimni narsalarim bor. Misol uchun istalgan odam u Guardiola ham Barselona kelgandan keyin Ronaldinho olib tashlagan-da, misol uchun. To'g'ri. Hamma ma'lumot qilgan, boshqa qilgan, lekin u Messi, Xavi, Iniesta bilan qanaqa jamoa qilgan, misol uchun. İstalgan murabbiy, misol uchun mana PFL o'zimcha murabbiy bo'ladigan bo'lsam, baribir qanaqadir taktik o'zgarish qiladi. Lekin nechta odam chiqadi misol uchun? Anuni bolasini bitta sinab ko'r. Yur shunchaki yursa ham mayli, pul olmasa ham mayli. Siyaga minglab, minglab PFL ishlash xohlaydigan. Shunda quloqimni yopib boshqa qarindoshlarim bo'lishi mumkin. U bo'lishi mumkin, do'stlarim bo'lishi mumkin, boshqa futbol ichidagilar bo'lishi mumkin, yo'q. Shu jamoa. Birorta odamni yengitdan olib kelib, qo'shib nimadir qilganim yo'q. Faqat futbol ichidagilar ishlaydi. Faqat o'shalarning o'zi. Shuning uchun deyarli majlis qilmaymiz. Deyarli qilmayman. Deyarli. Vaqtingiz yo'qmi majlis? Xohishim yo'q. Xohish yo'q. Men majlislar bilan tashkilotni rivojlantirish mumkin deb hisoblamayman, misol uchun. U siz ham
normal boshqarsa bo'ladi. Shuning uchun bugungi kunga kelib, bo'limlarimiz o'rtasida muammo yo'q. Chaqimchilik yo'q. Bir-birini ustidan mag'zavi yo'q. Hamma o'zining ishini bilib qiladi. Men boshda aytganman, mana oldingi bir-birini yomonlab kirmagan. Mana oldingi hurmatingni yo'qotganing qoladi. Men o'zim bilaman, men 5000 kishilik korxonani boshqarmayapman, 30 ta odam ishlaydi. 30 ta odamni bir epaqayga sola olmaslik, endi bu chiroyli ish emas. Unga aqlim ham yetadi, Xudoga ming qatra shukr, kuchim ham yetadi. Shuning uchun o'tdi mendan yosh kattasi qancha misol uchun boshqa. Men PFLO oilasini bugungi kun kelib ajoyib shakllanganini hisoblayman. Bemalol istalgan tashkilot, istalgan klub kelib solishtirib olishi mumkin. Men maqtanib ayta olaman buni. Bu narsa keyinchalik o'zimizdan ishimizni bilib, etap-metap rivojlanib borishimizga sabab bo'ladi. Ahl jamoasiz hech baloga erishib bo'lmaydi. To'g'ri. Men shu ahillikka rahna solishim mumkin bo'lgan odamlar yoki qanaqadir bir narsalarni to'g'rilashim kerak deb hisoblaganman, o'shani qilganman o'zim aqlim yetmaydi. Xo'p, men savolni boshqacharoq qo'yaman. Boshqa savol, mayli, bundan o'tib ketdik. Siz mana yaqinda Bunyodkor jamoasini o'sha Jasur Jaloliddinovning transferini to'liq ishtirok etdingiz. Ya'ni qaysi ma'noda? Voqealarni yoritib bordingiz, o'z fikringizni bildirdingiz va o'sha Telegram postingizda bitta Telegramda bitta post qoldirdingiz. Unda har bir klub o'z futbolchisini necha pulga sotayotganini ma'lum qilish kerak dedingiz. Bu sizning so'zlaringiz. Endi savol. Siz sportsuzga PFL, ya'ni shaffoflik talab qildingiz klublardan. Siz sportsuzga PFL bir yilda necha pul daromad qilishini ayta olasizmi? PFL normalni ishlash uchun hozirgi holatda bir yilda taxminan 14-15 milliard so'm kerak bo'ladi. 14-15 milliard so'm bu xarajat uchun, xarajat uchun. Demak, biz shunaqa ishlashimiz uchun o'zimizni kirimlarimizni hisoblashimiz kerak. Bu yilgi programimiz bo'yicha biz Xudo xohlasa PFL 16-16,5 milliard atrofida topamiz Xudo xohlasa. Turli reklama kampaniyalaridan boshqa. Men buni nimaga bekitishim kerak? Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, reglamentda shu kungacha bo'lmagan bitta punkt bor. O'zimiz qo'ydik, misol uchun. Xudo xohlasa, yil yakunida kimdan qancha pul topganligim, qancha chiqim qilganligim to'g'risida klublarni oldida hisobot topshiraman. Klublarni oldida topshiraman. Chunki men klublarga hisobdorman. Klublardan badal pul olamiz-ku. Biz qo'limizdan kelgancha badal pulini kamaytirishni boshladik. Hakamlarning maoshlarini ko'tartirdik. Zaxira hakamlari, viloyat assotsiatsiyalarida ishlaydigan hakamlarning gonorari shu kungacha klublar tomonidan to'langan. Biz ularni hammasini PFL tomonidan to'lanadigan qildik. Barcha xarajatlar bor, yetarli darajada xarajatlar bor. Uni hozir ko'paytirish ustida mana albatta keyin Xudo xohlasa Farhod aka bilan ko'rishamiz. Gaplashamiz misol uchun. Ya'ni hamma narsani bilib-bilib ishlashga harakat qilyapmiz va o'z-o'zidan biz yana harakat qilishimiz kerak, ko'proq daxod qiladigan tashkilotga aylanishga. Shuni yo'lidamiz, shuni harakat etamiz. Men klub shu narsani biz misol uchun badal puli homiylik qilib-qilib yig'ib, misol uchun klublarga topshiramiz. Juda ko'p klublarimiz, taxminan 16 ta 15 ta klubimiz davlat ulushi bor bo'lgan korxona tomonidan moliyalashtiriladi. Odamiki, davlat ulushi bor bo'lgan korxona tomonidan moliyalashtirilyaptimi? Ular ham ochiq ishlashi to'g'ri bo'ladi. Ulardan talab qilinadi. Yo'q, uni men talab qilishim kerak emas-da. Kim talab qilish kerak unda? Muxlisdan pul beradigan tomon talab qilish kerak. Muxlisi shunday ham talab qiladi, har doim talab qilgan muxlisi 92 yildan beri talab qiladi. Sizlar ham talab qilasizlar, misol uchun, to'g'rimi? Lekin har doim berilgan pul nimaga ketayotganligi to'g'risida atchot bo'lishi kerak. Uni PFLga bergani ma'qul emasmi? Nimaga bizaga berish kerak? Nimaga biz? Chunki mana hozir o'zingiz aytdingiz, 92 yildan beri talab bor, lekin u pullarni deyarli mana nomdan kim bilan suhbat qurdik? Bunyodkor jamoasi direktori bilan, Ulug'bek aka Mirzayev bilan suhbat qildik. O'shanda aytdilarki, davlat tomonidan beriladigan pullarni deyarli 25% 30% yo'q bo'lib ketadi 7 kunga qadar. Bu narsani masalan PFL o'z qarmog'iga olsa bo'lmaydimi? Yo'q. Nega? Xohlamaymiz ham. Bu mas'uliyatni ortiqcha? Yo'q. Odamlar o'ylaydiki, PFL anu regulyator, ya'ni hamma narsaga aralashish kerak deb o'ylaydi. Biz maksimal darajada klub ichki ishga aralashmaymiz. Maksimal darajada. Bu prinsipmi? Prinsip emas, o'zi shunaqa bo'lish kerak. Nima haqqimiz bor klub ichki ishga aralashish? O'zbek futbol rivoji uchun balki aralashish kerak deb. O'zbek futbol rivojini faqat PFL o'ylash kerak. Nega o'zbek futbol rivojini o'sha klubga pul beradigan odam o'ylamasa kerak? Xo'p, o'zingizda anaqa bo'lsa, UFA va UFC. Biz PFL musobaqalarni o'tkazishga javob beradigan tashkilot. Biz musobaqalarni o'tkazamiz. Musobaqalarga hakamlar vaqtida boryaptimi? Yo, endi siz hozir misol uchun hakamni ishlagan ish uchun pul olyaptimi? Musobaqani tashkil qilish, boshqa qilish, mana shug'ul bizani ishimiz shu. Lekin kim qancha oladi? Pulni nima qiladi? U klubning ichki ishi, u alohida MCJ, uni alohida buxgalteriyasi bor, alohida ichki sirlari bor. To'g'ri. U o'zini muxlislari uchun, o'zini homiylari uchun hisobdor. Biz
klubli uchun hisoblarimiz, deb misol uchun. Klubga hisob berishimiz kerak. Xo'p, bu narsani to'g'ri tushunish kerak. Misol uchun, men hozir kelib olib, o'zimcha diktatorga o'xshab hammadan hamma narsani so'rib yuradigan bo'lsam, qonunchilikdan kelinglar, qonunni men yopishtirib qo'yaylik istalgan klub. Sen meni menga hech kim aralashmasin deydi. Yo, men uni tushundim. Sizga men menimcha o'z fikrimni to'g'ri yetkaza olmadim. Menimcha to'liq emas, to'g'ri yetkaza olmadim. Qarang. Bu narsani o'zingiz bilasiz 92 yildan beri bo'lib kelayotgan narsa. Ortiqcha pul yozilishi, ortiqcha ko'tarma pul yozilishi, biror-bir futbolchini yarim gonorarini olib qolib evaziga maydonga tushirish evaziga yoshroq yigitlarni maydonga tushirish. Bu narsalar bor, buni hech kim inkor eta olmaydi. Endi qarang. PFL o'z ishini professional darajada uddalamoqda. Bunga gap-so'z bo'lishi mumkin emas. Hatto Pro Ligani ham bu haqida hali gaplashamiz. O'sish katta, gap yo'q. Lekin siz yosh kadrsiz, yosh rahbarsiz. Siz bu chirib ketgan sistemani hammadan yaxshi bilasiz. Hattoki mendan ham mana shu sportchi jamiyat aholisi, ya'ni o'sha ishchilardan yaxshi bilasiz. Endi siz o'zingizdan bir shu narsaga qanaqadir boshqacharoq, ya'ni podxod haqida o'ylab ko'rmaganmisiz? Davlatning pullarini masalan, PFL orqali hech bo'lmasa o'tkazish. Yo'q, unaqa ish qilmaymiz. Bu mas'uliyatni katta summa bo'lgani uchunmi? Misol uchun bitta narsani to'g'ri tushunish kerak. Bugungi kunda futbol nimani evaziga rivojlandi? Tarix bizaga men har doim ko'p gapiraman. Maqtanish uchun emas, saboq olish uchun de. To'g'ri. Mana Angliya, Rossiya, Italiya, Malayziya, Tailand, Indoneziya, xo'p, Ispaniya bosib o'tgan hammasi futbolda ma'lum bosqichlarni. Shularni hammasini birma-bir o'rganib chiqsa, o'zi xulosa qilsa bo'ladi. Ya'ni, men PFLga rahbar bo'lib kelib, faqat Amerika kashf qilib, hamma ishiga aralashib o'tiraverish emas mana vazifam. Faqat men futbolni rivojlantira olmayman. Sizki bilan rivojlantirishingiz uchun hamma birga ishlash kerak. Qonun ishlash kerak. Konstitutsiya ustun bo'lgan, qonun ustuvorligi ta'minlangan mamlakat borki, u rivojlangan mamlakat. Mana men oddiy misol qilib keltiray. Juda ko'p diniy mamlakatlarimiz bor. Haqiqiy dini, islom dini odam etiylik rivojlanmagan ro bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasam etiylik Finlandiya, yoki Norvegiya, yoki Daniya. Ularda islom dini emas, boshqa emas. Bular umuman boshqa mamlakat, to'g'rimi? Lekin Xudoning bitta gapi bor-da, misol uchun, Xudoning bitta va'dasi bor. Adolat bor joyiga baraka beraman deydi. Nega o'sha davlatlar barakali ekan? Chunki ularda adolat bor. Adolat tarozusi adolat ta'minlab beradigan narsa nima? Konstitutsiya, qonun, to'g'rimi? Qonun ustuvorligi ishlasa, hamma funksiya futbol rivojlanishi uchun faqatgina men yoki UFA yoki klub emas, boshqa sohalar ham birdan rivojlanadi. Bitta mamlakatda hamma soha pastda bo'lib turib futbol rivojlanib qolmaydi yoki aksincha hamma birga rivojlanadi. Misol uchun aytishadi, klublar pul qilish kerak, futbolkalarni sotish kerak deydi, misol. Gap quruq. Yo'q, gap gaplikdan emas. Odamlar futbolchi kiyadigan formani sotib olish uchun qo'lida puli bo'lishi kerak. To'g'ri. To'g'rimi? Misol uchun yaxshi futbolchi 100 ming so'm turadi. To'g'ri. Ba'zi odamlar bor, oyiga 100 ming so'mlik go'sht demaydi. Muxlis ko'p futbolni kuzatish uchun keladi. O'sha shunaqangi muxlislar bor, bitta kostyumida 10 yildan beri futbol ko'radi, misol uchun. Shunaqa odam 100 ming so'mlik futbolka oladimi? Yo'q. Ya'ni hamma soha birga ishlasa, hamma sohada siz u bizga o'xshagan yoshli bo'lib, o'sha qonun ustuvorligini ta'minlashga harakat qilsa, kimdir hamma kimgadir hisobdor bo'lsa, rivojlanadi, futbol ham rivojlanadi, davlat ham rivojlanadi. Ya'ni PFL yoki UFA kimdir kelib hamma narsani butkul o'zgartirib tashlashga qarab qolmagan. Endi qachondir inqilob qilish kerak-ku, baribir. Inqilob bo'lyapti-ku, nimaga bo'lmayapti misol uchun? Mana misol uchun bizaga shartnomalar kelyapti. Oldin misol uchun PFL mediasi bizdan ro'yxatdan o'tgan futbolchilar haqida ma'lumot berganmi? Bizani berishga haqqimiz bor, chunki bizdan ro'yxatdan o'tdi. Aytishadi, buni chiqarmay turinglar deydi. Ey, deyman, sen nimani bekitibsan? Kimdan bekitdi? 10 ta odam, 20 ta odam biladi klubingda. Farroshingacha biladi shu kelganligini. Mendan ro'yxatdan o'tdimi, mani ishimga aralashmay deyman. Lekin mana klublar bilan kelishuvim borki, men futbolchini, murabbiyni oyligini oshkor qilishga haqqim yo'q. Bu uni ichki ishi. O'zim agar qonunni, o'zim boshqani huquqini, boshqani chegarasini hurmat qilmasam, ertaga men klublardan qanaqa qilib mani huquqim, mani chegaram? Mayli, bitta savol bersam, gapingiz bo'laman. Agar sizda, masalan, sizda shu qonunga o'zgartirish kiritish imkoniyati bo'lganda, siz shu pullarni boshqaruvchi bir maxsus bir nima deydi, assotsiatsiyami yo bir katta bir nima deydi, holding ocharmidingiz davlat ajratayotgan pullarni klublarga to'g'ri yetib borayotgan tekshirish maqsadida? Mana yana o'tlab ketyapmiz-da. Nimaga bunaqa narsalar qilish kerak? Nimaga yana yengilliklar? Davlat futbolga, misol uchun futbol klubiga pul berishini o'zini tartibga solish mumkin-ku? Biz lekin boramiz, xudo xohlasa. Yaxshi takliflarimiz bor bu bo'yicha. Misol uchun bittasini eshitaylik, eng zo'ri. Mana misol uchun Nasaf futbol klubi. Aha. Qarzi bor. Bor.
3 yıldan beri UEFA litsenziyasini olmayapti. Lekin jamoa zo'r. Men futbol klubini yetmayapman. Men NASA futbol klubining o'yinidan kayf olaman, rohatlanaman. Bolalarni maksimal darajada yugurish, o'sha Oybek Bozorovlar, o'sha Ro'zixul Berdiyev, menga yoqadi futbol. Surib turaylik, NASA futbol klubi iqtisodiy jihatdan qaraylik. Stadionning balansida bor, akademiyasi bor, hamma narsasi bor klubi. Nimaga shu paytgacha buni aksionerlik jamiyatiga aylantirib sotish mumkin emas? NASA futbol klubini muxlislarini o'zi uni kamida 5% aksiyasini sotib olishi mumkin. Bema'no. Misol uchun qanaqadir investor chiqishi mumkin. Investor nimaga qiziqadi? Yerga qiziqadi. To'g'rimi? Mana bugun sekin Andijonda o'ylab boshlanganda ko'rasizlar. Futbol klub yoki bunyodkor stadion, ha? Bunyodkor stadion. Men har doim aytaman. Kelajakda xudo xohlasa, men o'zimning niyatlarim ham bor. Bunyodkor stadionning panjaralarini ko'rgansizlar? Nimaga kerak? Vahimaliroq ko'rinish uchundir. Yo'q. Panjara kerak, eshigini yopib qo'yish kerak ma'lum muddatda masalan. Lekin qolgan payt bunyodkor stadionining eshiklari ochiq bo'lishi kerak. Ayolni chiqib karaskada bolasini itarsin, bolalar o'ynasin, boshqa bo'lsin. Stadioni faqatgina o'sha muzey aylanib chiqib, oxiri sport magazinidan chiqadigan joygacha bo'lgan yo'llar o'raladi. Camp Nou ham, Santiago Bernabeu ham shunaqa pul topadi. Qolgan joyi insonlarimiz uchun ochiq bo'lishi kerak. Biz futbol muxlislarini faqatgina o'yinga olib kela olmaymiz. Biz futbol muxlislarini stadion atrofiga haydab borishimiz kerak. McDonald's, KFC, Korzinka, Makro joy bor-ku, nimaga qilmaydi? Investor ham shunga qiziqadi. Nasaf stadion o'zini balansida. Yeri bor. Demaydi. Mana bu yerga kichkina anaqa qursam bo'ladi, marketlar, bozor. Mana bu yerga qanaqadir oshxonadan setini qilishim mumkin deydi. O'zbeklarning erkagi choyxonaga boradi, ayoli bozorga boradi. Ya'ni bundan foydalanish kerak, bu normal jihat misol uchun. Stadionlarga qilib marketingni rivojlantirib shunga erishsa bo'ladi, lekin nasaf hamma narsasi o'zida hali ham o'sha neft-gazdan oladigan puliga qarab o'tiribdi. To'g'rimi misol uchun? Odamlar nimaga norozi bo'ladi? Bergan pulimga rozi emasman, xushtam yozadi, bosh qiladi, futbolga bergan pulimga rozi emasman deb. Aslida davlat pulini faqatgina futbol yemayapti o'zi. Lekin futbolni gapirish ham so'radi-ku bu hammaga. Prosta aytmoqchi bo'lganim, agar o'sha neft-gaz berayotgan pul stadioni, infrastrukturani, akademiyani rivojlantirish uchun berilsa hech kim e'tiroz bildirmaydi. Chunki akademiyada san o'kin, mana o'g'lim, kimidir farzandi, nevarasi shug'ullanish imkoniyati bor. Lekin katta kamandaga berayotgan pulga hamma norozi bo'laveradi. To'g'rimi? Ya'ni bizda bitta shag nazar qilib turib, davlat shagaf period bo'lish kerak-da. Mana hozir o'zimizdan o'zimiz professional yasab olganmiz, endi bularni to'ydirish uchun, bularni oyligini berish uchun neft-gazlar ham sekin qiynalishni boshlaydi. Misol uchun. O'shaning uchun davlat futbolga pul bermoqchi bo'lsa, infrastruktura va yosh kadrlarni kelish uchun bersa biror bir narsa demaydi. Lekin katta jamoalar o'zini yukini o'zi tortishi kerak. Tomchisli PFLam, UFAyam, ha misol uchun. Bo'ldi, shuni qilsa bo'ladi-yu. Men boy savolga qaytganda qonunga o'zgartirish kiritadigan qudratim bo'lishini xohlamayman, xohlamayman uni qilmasin bo'lishini. Bizda normal qonunlar bor, normal konstitutsiya bor. Biz kichkina yosh davlat emasmiz. Biz qudratli, potensialimiz kattadan. Futbol miqyosida bo'lsa ham. Futbol miqyosida. Bor reglamentlarimiz bor, shunga hammamiz amal qilaylik, tamom. Mayli, savol yana qo'yaman boshqatdan. Boshqatdan 3-3 marta beraman. Agar shu hozirgi qonun qoidamiz bo'yicha pullar manziliga yetib borish kerakmi klublarga? Albatta. Agar ishlasa. Demak, qonun ishlamaydi. Xo'p, misol uchun men neft-gazman. Xo'p, klubga pul berdim. Shuni auditorga tekshiruvini qilib, pul qayerga ketayotganligini bilishga mendan nima xalaqit beradi? Demak, bitta klublar va klubni ta'sischilari o'rtasidagi munosabat. Albatta. Albatta. Mana odam maktabga ketayotganda pul bergan bo'lsa, so'raganlar nimaga ishlatganimni. O'g'lim qorning to'ydirdingmi yoki PlayStation o'ynadingmi deb. Misol uchun. Oddiy. Bu hamma joyda bor. U shunaqa narsa bo'lish kerak. Mana biz bu yildan boshlab UEFA'ga xat yozdik. UEFA'ning talabi bor. Yilda 2 marta klublar majburan audit tekshiruvidan o'tkazilishi, shu audit tekshiruvining natijasi UEFA'ning platformasiga joylashtirilishi shart. Litsenziya olishi asosiy sharti shu o'zi. Klublarni hozir bitta konkret litsenziya anaqadan o'tkazsa, audit tekshiruvidan juda ko'pchilik. Men hozir bitta klubni aniq bilaman, nomini aytmayman hali. Aniq bilaman. O'tgan yili ko'tarib pullarni shartnomalarga kiritmadik. Bizlardan tuzgan shartnomalarni ro'yxatdan o'tkazgan. Lekin futbolchilar bilan bizlardan ro'yxatdan o'tkazmaydigan boshqa shartnomalar qilgan. Ko'tarib pulni berish uchun. Reglament buzilishi misol uchun. Agar bu pul beruvchi odam qatta surishtirmaydimi? Ya nimaga qilding buni deb. Mana hozir u futbolchilar bizga kelyapti yig'lab misol uchun pulimni bermadi. Biz o'shandan keyin ma'lum bo'lib qoldik. Tuzishga tuzib qo'ygan pulini bera olmayapti. Ey, nimaga tuzding san shu shartnomani? Nimaga qochyapsan? PFLdan ro'yxatdan o'tkazadigan shartnomaga kirit shu narsani. Reglamentga amal qil, tamom. Ya'ni hamma reglamentga, hamma nizomga, qonunga, kodeksga, konstitutsiyaga amal qilsa, bizda mavjud narsalar bilan ham bemalol rivojlanish mumkin. Bemalol rivojlanish. Shunchaki qonun ishlash kerak. Amal qilmasdan turib, san aytgandek
o'zgartirib, ana jumragini bir urishdan to'liq yo'q. To'g'ri, u jumrani almashtirish kerakdi, balki ishlamayapti. Jumrani almashtirish shart emas. Nimaga? Misol uchun, nimaga jumra ishlamayapti emas? Amal qilinish kerak. Bu ta'minlanish kerak emas. Xo'p, o'shani amal qilishini qaysi anaqa boshqarib borish yoki qaysi bir uni nima deydi, kontrolga olishi mumkin? Qonunchilik, misol uchun bizda futbolni atmosferasi shunaqangi narsa yaratib olishgan o'zini paytida. Hamma organlarga futbolga tegishlik mumkin emas, FIFA yomon qiladi dedi. Qo'rqitib qo'ygan. UEFA'nın işiga haqiqatan ham aralashish mumkin emas. Hukumatdan boshqasi ham aralasha olmaydi. FIFA buni qattiq tanqid qiladi. Lekin istalgan MCJni u prokuratura bo'ladimi, boshqami bir ro'y tekshiruvdan o'tkazishga haqqi bor. Demak, bu narsa hadim yo'lga qo'yiladi. Bo'lish kerak bu narsa. Bo'lish kerak. Misol uchun, men rahbarlik qilib yotgan tashkilotga, men misol uchun iyun oyidami, iyul oyidan beri rahbar bo'ladigan bo'lsam, kimdir keladigan bo'lsa, men tayyor bo'lishim kerak doim. Qani pulni nima qilganman, nima qilgan? Bu iloji yo'q, mendan hisob so'raydigan odamlar bor. Men ham hisob topshiraman. To'g'rimi, misol uchun? Agar toza bo'ladigan bo'lsam, kimdan qo'rqishim kerak? Hech kimdan. Men hech kimdan qo'rqmayman. Na prokuraturadan, na majburiy ijro byurosidan, misol uchun. Hamma shunaqa ishlash kerak va sekin-sekin kelinadi. Futbolda men boyga yetdim-ku, evrilish payti deb. Juda yaxshi silkinish bo'ldi hozir. Bu endi 2-3 yilda sekin mevasini berish kerak. Xo'p. Mayli, bu savolga amallab javob berdik deb hisoblaymiz. Siz ham mana o'zingiz Ben o'zim eshitmoqchi bo'lgan javob eshitmadim sizdan, lekin javob berdingiz deb hisoblaymiz. Qanaqa javob eshitmoqchi edingiz? Qani aytchi? Aytaymi? Tizimdagi o'sha, mayli, hozir siz men tilasam unutib qo'yamanda, siz maydonning bu tomonidasiz. Men shuni unutib qo'yaman. Yo'q. Balki savollar ochiq odamlar chiqayotgan bo'lishi mumkin. Men bizni sizni jamoa maydonining bu tomonidagi Diyor Imomxo'jayev taniganmiz. Diyor o'sha maydonning bu tomonidagi to'purari taniganmiz bizni shaxsan men. Men hozir savol beraman va baribir maydon bu tomonda deganligingiz men uchun sezilyapti, balki muxlis uchun sezilmas. Menga masalan sezilyapti, chunki men sizni o'sha birorta maqolangizni o'tkazib yubormasdan o'qiydigan personal muxlisizman. Balki bilarsiz, balki bilmassiz. Instagramimda ham siz bilan 2018 yilda tushgan rasmman bor. O'sha PFLni bayram tadbiri qilib bergandik Umid Ahmadjonov davrida. Mayli, endi bir kun o'z uchun tekshirarsiz. Mayli, siz maydon bu tomonda o'tib olibsiz, bo'pti. Men boshqa savol beraman. Yo'q, yaxshi gap bo'lmadi. Yo'q, men maydonning u tarafida turgan paytimda ham shunaqa fikrlaganman. To'g'ri, men nimaga bo'y yetdim, xushnutlar bilan har doim birgamiz boshqa deb, bizani avlod, bizani guruh har doim shunaqa fikrlaganmiz. Har doim. Yo'q, men sizni noto'g'ri fikrlasiz demayapman. Yo'q, aytmoqchi bo'lganim, mana klublarni tartibga solish haqida gap ketyapti-da. Men tartibga solishga shunday ham harakat qilaman. Juda katta harakat qilamiz. Lekin bu harakatimiz qonun doirasidan tashqariga chiqish kerak emas. Misol uchun, men PFL rahbari sifatida ham, ertaga UEFA rahbari bo'lib qolsam ham, haqqim yo'q klub eshigini taqillatib borib, pullarini tekshirishga meni haqqim yo'q. Qonunan haqqim yo'q. Mayli, men shu savol bitta qo'shimcha savol berish bilan bosh bermayman, bilaman, joningizga tegib ketdim shekilli. Yo'q, bemalol keldim. Agar siz sizga bilasiz, agar shu narsani tekshirsiz, agar shuni mayli kuchi bilan, mayli yangi qonun kiritish yo'li bilan bo'lsa ham, shu narsa o'zbek futboliga o'sha silkinib turibdi dedingiz-ku, oldinga yurib ketib qolishiga imkoniyat yaratsa, siz va bankka borarmidingiz shu narsaga? Men yaratmaydi deb hisoblayman shunchaki. Yaratmaydi deb hisoblaysizmi? Men hozirgi holatda ham hammamiz qonun bo'yicha ishlasak, zo'r rivojlanamiz deb hisoblayman. Imkoniyatimiz bor, men shu yo'lda maqta xohlas. Tushunarli. O'sha mana audit tekshiruv bo'ladigan bo'lsa, hozir mana aytaylik, UEFA bitta auditorskiy kompaniyani bizga tavsiya berish kerak. Biz shu auditorskiy kompaniya bilan kelishib, hamma klubga auditorskiy tekshiruvni o'tkazishimiz kerak. Klublar shu paytgacha o'zi o'tkazib kelgan. Qo'l juda qiyin. O'rtog'i auditorskiy kompaniyasini gaplashgan, uni auditorni gaplashgan, xullas, balki qalbakilashtirganlar ham bordir. Joylashgan, UEFA'ni alda urishgan, vaholanki o'zimiz aldaganmiz-da. Mana hozir bitta auditorskiy tekshiruv qilib, qisa xulosa keladi. Xulosa kelgandan keyin biz aytamiz. Tegishli organga. Mana bu shunaqa qonun hujjati anaqasi bor. Deb ma'lumot beramiz. Chunki endi jinoyatga sherik bo'lmasligimiz uchun ham bizning tegishli organga oshirishimiz kerak. Mana bu boshqaga. Ya'ni men shuni aytmoqchiman. Hozirgi holatda ham qonunan qisa bo'ladi. Lekin o'zimizdan o'zimiz borib kuch bilan emas demoqchiman-da. Albatta. U bo'ladigan narsa. Mana hozir UEFA bizga tanlab berish kerak. Bitta auditor kompaniya. U xalqaro auditor bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Ahamiyati yo'q. Bitta klublarni o'tkazsak hammasini ochiladi, kamchiligi nima? Men hozir bitta klubni mudrik ochib qo'yganligimiz uchun aytaman. Balki bir nechtadir bo'lgandan keyin ma'lumot qilib beriladi tekshirish bo'lganiga. Iloji. Diyor aka, baribir sizni inson sifatida ham, men o'zim shaxsan o'zimni hurmat qilaman, muxlislarimiz ham, chunki
Ben bir yakında Twitter'da bir comment okup aldım. Siz hakikaten yani bu intervjudan taşkarı. Kimdir sizi erinmezden şu Twitter'da o zaman kim ki? Şu erinmezden sözden tarlatan kıkıp sizi. Sözden saygarlayan, bir bu noktada koygan. Onu tegi bir tanem komentarı yazıptı. Ne kadar size şu dolan yaparım? Diyor, jivoy ku degan. Yani siz hareket çansız. Buna hemen böyle de ki, bana sizge hiç kanak karşılığım yok. Çünkü özümge, ben haz aldım sağolumge cevap, şimdi başka namazı götürmem. Bitti, kop kop getip kaldık. Nemege sport şahlaçılığını birdenige başladınız. Yani uz reportta, futbol şahlaş hakkında yap getmekte. Bu narsaga kelishiz. Ben uzı sport işle bir yapı ayetimde, rast hakkıla gelmem. Jahon chempionati 2014 shaxlash. Men o'sha paytda ishongganman, bir ikkita shaxlovchilardan yaxshiroq shaxlashimga ham ko'zim yetgan. Ismini ayta olasizmi? Yo'q, aytmayman. Bo'pti. Shunchaki uyalganman so'rashga. Menga ham beringlar dedim. Menga o'sha paytda Ziyor Imomxo'jayev uyalganmi so'rashga? Nimaga? Men 2014-yil. Menga o'sha paytda hali ham mana qilib qarashgan bo'lishi mumkin, yoshdi boshi qilib, lekin o'sha paytda kichkina tayyor edim. Menga o'sha jahon chempionati haqida lavhalar ko'rsatuvlar qilish tushurgan. Xo'p deb qilganman hammasini. Berilgan topshiriqni qilganman. Lekin men ham bitta futbol shaxlab ko'ray deyishga uyalganman. Keyinchalik bir ikkita o'yinlarni berishgan, u ham meni Bundesligani yozib olib berilgan o'yinlari, shotini ham bilaman nechi, u anaqa ham emas. Keyin birinchi davron ekan, futbol TV'ga o'tdi. Keyin sekin taklif chiqishi boshladi. Bu ham bizani jurnalistik sistemamiz ham o'zingizlarga ma'lum, xuddi futbolga o'xshagan anaqa yuradi baribir. Yaxshi futbolchi kerak, boshqa kerak misol uchun. Sekin sekin shu orqali uje men o'tib ham ketmadim. Meni o'zi chiqarib qo'yishdi, erkak agent bo'lib chaqirishdi, bordim misol uchun. Bordim o'sha yerda sekin sekin birinchi sharhim Davron ekan bilan bo'ldi, kakras boshqa bo'ldi, bu yog'iga ketdi o'sha yerda ishlashimiz. U hozir ham juda ko'p so'rashadi, nimaga sharhlamay qo'y. U xuddi boyi gap. Sharhlasa tanqid qilinadiganlar ko'p bo'ladi, sharhlash to'xtatsa buni ko'payadi. Bu aziz bo'ldik. Bu juda normal jarayon. Shunchaki endi bu yoqda bunaqa topshiriq berilgandan keyin og'iz bekitmasdan turib aytaman. Rostdan ham vaqt juda ham tig'iz, juda ham tig'iz. Shunaqa paytda mana yarim yildan beri undan ham ko'proq bo'ldi. Endi vaqt qila olmayapman. Futbol shaxliga. Yo, men o'zi tabiatdanchi, ana nimadir bir sog'ini boshqa bo'ladigan odam bo'lmasam kerak misol uchun. Lekin azgina harakat qilib 2-3 oy yana izlanib qaytib olsa bo'ladi. Yevropa futbolidan ancha uzoqlashib qoldim de hozir. O'zimizdan futbolga boshim bilan kirib ketganman, chunki menga shunaqa imkoniyat ham berildi, topshiriq ham berildi. Men shuni bajarmasdan turib 2-3 ta ish qilish o'zimga yetib ko'rmayman. Oramizda yetarli 2-3 ta ish qilayotgan bittasini ham yubilmayib keldim misol uchun. Shuning uchun men bitta ishni oldimmi, ertaga bo'lmasligim katta ehtimol de misol uchun. Lekin pakashotda bormanmi? Adduş işleşim geliyor, karab koymazlar. Şunu yolladığımız. Bir nece yıllardan beri sizi işte medya alemde bir tane apazitiniz var. Alişer Nikimbaev. Şu uruş kaçan tüki ne de buluyuz? Medya uruş. Ya bu uruş emez. Ben toklaşı o değilik, uruş emez. Bilmiyim ben, kızıktır medya. Ya bunge sizge nispeten adavat mı ya PFL'ge nispeten adavat mı? Yaplaşmıyordik şu derimede, çerçep gittim. Ha. Belli. Ben o adamı qanaqaligi haqida yetarlicha tasavvurga egaman. Bu odam haqida hammaning o'zining tasavvuri bor. Men haqimda ham hammaning tasavvuri bor. U odam haqida tasavvuri yo'q odamlarga nima deb tushuncha bera olasiz? Men u tasavvuri yo'q bo'lgan odamni aralashmay ham qo'ya qolsin. O'zligini tasavvurligi bilan yurishsin. Shunchaki vaqt keladi. O'sha orqaga qaralganda kim nima ish qilgan, kim qanaqa yo'l nima desa bo'ladi. Vaqt kelib ko'rinadi o'zi. Kim kimligi. Vaqt kelib ko'rinadi. O'shaning uchun ma'lumni hozir yomonlamayman ham, yaxshilamayman ham. U o'zining yo'nalishida, men o'zim yo'nalishimda. Lekin bitta narsani inkor qilmayman. Bir-birimizga o'zimiz bilmagan holda tegadigan yordamimiz bor. Raqobat bo'lsa o'zi anaqa bo'ladi-da. Shu. Atak umuman gapirishni ham xohlamayman. Xo'p, endi men bitta narsa o'qib beraman. Agar shuni eslay olsangiz qoyil qolaman. O'ylaysizki, Toshkent klublari Oliy ligada qolgani bilan Toshkentda futbol bormi? Qolgan bo'lsa nega stadionlar bo'mbo'sh? Vodiyda muxlislarga gap yo'q, ammo ularga ham savol bor. O'sha jamoalar muxlislarga yarashadimi? Nega millionlarni yo'q qilgan odamlar haqida gapirmaysiz? Ular ketadi, keladi. Siz va biz joyimizda turaveramiz. Qachon futbol odam bo'lar ekan deb. Esladingizmi? Bu sizni 2017-yilda Zarda deb yozgan maqolangizdan parcha.
Ha, bu 2007 yılı gəpləriyiz. Toshkentdə muxlisi yox. Vadiyda muxlisi zor, lakin hələ ham futbol unca emas. Mana hozir 2021-yil ko'chadi. Hammasi o'sha-o'sha. Nima deb o'ylaysiz? Nimadir o'zgararmikan bu kechish bo'lsa? Men o'sha-o'shani hisoblamayman. Mana hozir intervyuga kirayotganimda Bobur arenani gapirdim-a misol uchun. Ya'ni o'sha Andijon bilan, o'sha Andijonning hozirgi investori bilan aloqadamiz baribir. Harakatdamiz. Bir yil oldingi Andijonning rahbariyati yoki bir yil oldingi Andijondagi futbol bilan hozirgisining farqi bormi? Bor. Demak, o'zgarish bo'ldi. To'g'rimi misol uchun? Ya'ni ish ketayotgan ekan. Istiqlol Farg'onada musobaqadan chiqib ketish haqida ham xat bergan edi. O'sha kuni xayrlikka bozor bilan telefonlashdik, boshqa qildik. Neftchini Istiqlol stadioniga qaytardik. Bugun oldingidan farq bormi yoki yo'qmi? Bugunku bor, lekin mana qarang, men savolni oxirgacha beraman. Bugunku bor, lekin mana o'sha Turon jamoasining o'yinini fonida buni bu o'sha 2017-yilda aytilgan so'zlaringiz haqiqatga ko'proq yaqinligi ko'ringandek bo'ldi shaxsan menga. Yo'q, haqiqat bo'lishi mumkin, lekin men bitta narsaga faxrlanib aytaman. Ertaga men futbol sohasida ishlay olmay qolsam ham, bugungi Andijon, bugungi Turon rahbariyati xudo xohlasa bizani yaxshini qilib ishlaydi. Biz shularning fonida ikkita katta xususiy klubga ega bo'ldik hozir. Hozircha. Va bu tendensiya davom etishi kerak. Istiqlol 3-chisi bo'ladi o'zida. Sekin-sekin Neftchi ham shunga o'tishi kerak. Men bir xil odamlarga aytishadi, misol uchun, tam Sarkisyan davri, tam Shedevr yo'q-yo. Ha, haqiqatdan ham shunaqa odamlar bo'lgan Sarkisyan yo'q-yo. Lekin men unaqa eslolmayman. Men o'zbek futbolida o'sha paytda ham kelishilgan o'yinlar hozirgidan 10 barobar ko'p bo'lganligiga ishonaman. O'sha odamlar, o deb esingan odamlar o'shan tepasida turganini bilaman. O'shaning uchun bilasiz. Shunaqa hisoblayman, deb misol uchun. Bitta anekdot etib kuldirib ketganligiga kulib o'tira olmayman, deyman. Bu kam. Bu kam. Yo'q, gap unda emas, misol uchun. Ya'ni o'sha rivojlanish bo'lish uchun hamma narsa to'g'ri bo'lishi bo'y etaman, adolat. Odam o'zining ichida vijdoni, iymoni bor-da, hammamizning bir e'tiqodimiz bor, hammamiz qo'rqadigan narsamiz bor. Hammada shu narsa ishlash kerak, lekin hammada ishlamaydi, butun dunyoda ishlamaydi o'zi. To'g'rim? Shuning uchun hech bo'lmasa qonun ishlatish uchun harakat qiladi-da bandasi. Bandasi qonun ishlatmoqchi bo'ladi. Ya'ni o'sha payt shunaqa yozgan bo'lsam, hozir ham misol uchun sekin-sekin Toshkentda ham ko'payapti. Men bu fikrni hozir ham aytaman. Toshkentda qachon shunaqa boshlanganligini ham aniq bilaman. Qachon? Men dodamdan eshitgan hikoya emas, o'zim bilgan, ko'p aytganman bu to'g'risida. 2001-yil, 2002-yildan boshlab muxlis kamayishi boshlagan. Futbol sun'iylashtirilishi boshlanganda chunki. Men bemalol aytaman bu narsani. Men chunki sinfdoshlarim bilan 36 sektor bo'lardi Paxtakorda. Bitta o'sha sektorda hamma o'tirish xohlaydigan boshqa bir o'shaqa bilet bo'lib qolardi. Bir bu boshqa qarama-qarshi sektorga bilet bo'lardi. Sinfdoshlarim bilan tushardim men futbolga. Paxtakor Metallurg, Qizilqum, Neftchilar bilan o'ynaganda biz sinfdoshlarim bilan ko'rganmiz ana Anshlag stadionni. Mana xalqaro o'yin aytmayapman. Keyin nima kamayib ketdi? Nimaga? Chunki sun'iy ravishda Timur Kapadze vodiydan, Server Jeparov etilu Samarqand, Toshkent viloyatidan, Igrati Nestor Samarqanddan zo'r futbolchilarni olib kelishdi. Olib kelingan futbolchilar uchun bechara jamoalariga bir so'm berishmadi. Terma jamoa deb shakllantirishdi. Paxtakor hammani yarim kuchimdan yutishni boshladi. Bunaqa ishlamaydi-da. Bunaqa ishlamaydi. Nimaga Nestor tarbiyalab berganligi uchun etilik Dinamo yoki nimaga Kapadze tarbiyalab berganligi uchun boshqa klub pul olmasligi kerak? Biz mana bu yil 6-7 yildan beri yengilanmayotgan, gapirib-gapirib charchaganimiz narsani oxiri o'zimiz amalga oshirib olib chiqdik, to'g'rimi? Futbolchilar maqomi va transferi bo'yicha reglament, FIFA belgilab bergan norma. Shu ishlasa, mana hozir transfer 12-chida yopildi, 13-chida bizani bitta yangi adel ochganmiz. Futbolni rivojlantirish agentligi. U birinchi shartnomasini imzolagan hamma shartnomalarni yig'adi hozir. Tarixni o'rganadi. Futbolchi qayerdan chiqqan, Neftchi akademiyasidanmi, hammasini o'rganib, futbol klublaridan kompensatsiya oldirib berish yo'liga qo'yishimiz kerak. Undirib beradi. Ha, shunaqa qilmasak bo'lmaydi. Futbolchini tarbiyalaganligi uchun manfaatdor bo'lsang, ertaga sen ikkinchi futbolchini tarbiyalashga harakat qilasan, deymi, misol uchun. Shunaqa narsa bo'lishi kerak. O'sha paytda shunaqa bo'ldi, Paxtakor yarim kuch bilan yutishni boshladi, boshqa qildi. Bugun men bir ikkita odamlar bilan aytamiz, o'sha jamoada ham o'ynaganlar, yaxshi bo'ldi-ku deydi. Ha, futbolchilarga yaxshi bo'ldi. Futbolchilarni sotgan agentlarga yaxshi bo'ldi. Boy bo'lishdi, yaxshi bo'ldi. Misol uchun o'zbek futboliga yaxshi bo'lganini ko'rmadimmi? Jahon chempionatiga chiqmadik. Osiyo kubogini yutmadik. To'g'rimi, misol uchun? I ularga zo'r zaxira ham chiqmadi keyin. O'sha avlod u 2015-2016 yilgacha biz o'sha futbolistlar bilan terma jamoa qilib yurdik-da, misol uchun. Ularni sindir tashlaydigan boshqa kuch chiqishi qiyin bo'ldi. Keyin silkinish qachon bo'ldi? Bunyodkor paydo bo'lganda bo'ldi.
Yenge silkinish qachon bo'ldi? Lokomotiv kuchayganda bo'ldi, misol uchun. Endi biz shu narsani hadib kimdir paydo bo'lishini kutishimiz kerak emas. Iloji boricha bosqichma-bosqich klublarga beriladigan pulni kamaytirib, xususiylashishga o'tishimiz kerak-da, hammamiz. Mana shu kichkina savol. Siz mana shu PFL rahbari sifatida Turon jamoasi o'yinida ishlagan hakamga va Turon jamoasi bosh murabbiyi o'yindan so'ng bildirgan keskin fikrlarga qanaqa qabul qildingiz bu narsani? Ben Turon'ni trenerdan ko'ra ko'proq jazavaga tushdim. U bitta sog'diyona bilan o'yinni boy berdi. Biz shuncha qilgan harakatimizni boy berdik. Masalan, men shu savolni berdim sizga bugun. Men kecha Islom o'ziga ham aytdim. Noto'g'ri qildi, u murabbiy. U shogirdlariga o'rnak bo'la olish kerak. Men aytdim. Sudya ham tanqid qildi dedim. To'g'ri dedim. Futbolga pul tikayotganingga achinayotganligingni ham aytdi dedim. Boshqa. Nima qilasan so'kinib? Nima qilasan harom degan gapni gapirib? Nima qilasan asosda bera olmaydigan narsani gapirib? Islom tushundimi misol shu narsani? İyi dedim, sen o'zi glavniy trener emassan misol uchun. Uni pro litsenziyasi yo'q. Murat Ismoilov pro litsenziyasi bor misol uchun. Adalarim. Ha. Ishla, Nagelsmann bo'l, boshqa bo'l, lekin suyaksiz a'zolaringga ehtiyot bo'l. Mani tanqid qil, boshqa qil, men o'zim xohlayman shu narsani. To'ppa to'g'ri. Sudya o'ldirdi o'yinni. Hamma ko'rib turibdi misol uchun. Ha. Lekin odam hissiyotini bosib olishi ham o'rganish kerak. Sekin-sekin o'rganadi, u ham yosh misol uchun. Sekin mana shunaqa narsalar bo'lib o'rganadi. Xo'sh, tartibli intizomli qarori chiqadi, boshqa qiladi. Haqorat bizning tilimizdan chiqishi kerak emas, iloji boricha. U rasmiy shaxs. Men rasmiy shaxsman. Har qanaqa paytda ham men afsuslanmadimmi? Shuncha odamlarning muhabbatini sekin-sekin qaytarishga misqollab erishib turgan paytimizda bitta chiqyapti, rasvo qilyapti hammasini. Mana masalan, men 2017-yilgi maqolangizdan parcha keltirdim shu savolni berish uchun. To'g'ri. Hakam 37 yoshda adashmasam. Bu mening shaxsiy fikrim. Ataylab qildi deb o'ylayman. Futboldan o'zi bir yaqinda tugatadigan, shunchaki bir qanaqadir bir yotib qolguncha otib qolmi? Yo'q, otib qolmas, men pul olib qildi deb o'ylamayapman buni. Nimaga? Shunchaki yangi o'zgarishlarga tupurib ketdi hakam. Tupurib ketdi? Shunaqa deb hisoblayman. Shunaqasi ham bo'ladi. Bo'ldi-yu. Qanaqadir mana sudyalarda yaxshi silkinishlar bo'ldi. O'tgan kimni cheklashtirildi. Hammaga yoqimli emas bu narsa. Kimlagadir yoqimsiz, to'g'rimi? Kimlandir yaqinlari ketib qoldi, boshqa qilib qoldi. Tipi bu o'sha odamlarga o'zini sadoqatini ko'rsatib ketdi. Ahmoqda. Men shunaqa hisoblayman. Chunki yoshroq sudya bunaqa qilmasdi, u keyingi faoliyatini ham o'ylardi. Bu o'zi keyingi faoliyati yo'qligini bilganligi uchun yo'qotadigan narsasi yo'q edi. Tars etib shu ish qilib ketdi-da, misol uchun. Shu ish qilib ketdi. Men shunaqa tushundim. Xo'p, shuning uchun ham qo'rqmasdi, kameradan qarsa shu gapni gapiraman. Bunaqa bizdan emas. Men kecha Turon rahbariga ham aytdim, murabbiyiga ham aytdim. Ertaga yana bo'lishi mumkin dedim. Hech kim garantiya bermaydi. Bu butun dunyoda bor narsa dedim. Liverpool bilan City o'ynaganda ham Guardiola bormi, Mourinho bormi, hammasi hakamlar futbolni bir qismi dedim. Bo'lib qolishi mumkin. Kurashuramiz. Kurashib, hech qachon Moskva bir kunda qurilmagan. Hech qachon adolat bir kunda tiklanmagan. Sekin-sekin. Agar bitta hakamga anaqa qilib bo'ldi, men futbolingni o'ynamayman deb ketsang, ketaverdim. Debi sanam bizda emassa misol uchun. Ya'ni tog'on uchiga chiqmoqchi bo'lsang, bitta archa boshingga tushib ketganligi uchun yig'lamasan, u yoqqa chiqishing kerak. Ertaga yana ikkita uchta archa sani boshingga tushishi mumkin, lekin chiqish kerak. Cho'qqiga chiqishi qiyinchiligi bo'ladi, qarochi. Bitta qiyinchiligi duch keldik misol uchun. Biz ham duch keldik, lekin biz yoshmiz, xudo xohlasa. Bizning niyatimiz yuqorimi? Bunaqa narsadan turib, o'tpetimizni qoqib, yana darsga davom etishimiz kerak. Mani savol ber. Men har bitta savolimni o'ylab tuzganman. Bu yerda yo'l-yo'lakdan avtobusda yozib ketilgan savol yo'q. Mayli, savolni sal ko'proq berdim shekilli. Men boshqacha savol beraman. Savolni juda normalni beryapsan. Juda normal. Endi men to'xtang, tugatib oling. Men ham xo'jamanda, siz ham xo'jasiz. O'zi ikkita xo'ja bir joyda o'tirsa, yo portlash bo'ladi. Yo kimdir xafa bo'lib qoladi. Portlash bo'lmaydi. Mayli, portlash bo'lmasa, hech kim shunda xafa bo'lmasin. Shuning savolni boshqatdan beraman. Siz o'sha hakamlar boshqargan qaysi mana o'sha hakamlar deylik. Kelishilgan o'yinlarda ishlagan hakamlar. O'sha hakamlar qaysi o'yinlarni boshqarganini bilasizmi yoki yo'qmi? Yo ha yoki yo'q deng, bo'ldi. Mani savolim shu tugaydi. Agar misol uchun shunaqa 10 ta bo'ladigan bo'lsa, men ikkitasini bilaman. Misol uchun demoqchiman-da. Ikkitasini bilasiz. Misol bilaman. Lekin bitta narsa bor. Men shunisini aytayman, menimcha savolga anaq qiladi. Kelishish bor. Rag'batlantirish degan narsa bor. Men ishtirok etgan narsada men kelish holatini ko'rmadim. Ya'ni o'yindan oldin kelib Men kamandani vakiliman, sen hakamsan. Xo'p. Shu kamandani yuttirib berishing uchun mana pul demagan hech kim. Unaqa narsa bo'lmagan. Rag'batlantirish qanaqa bo'ladi ko'rinish? U prosta
o'yin tugagandan keyin misol uchun u o'zbek futbolida shakllanib qolgan narsa bo'lishi mumkin. Rais jahl chiqqan narsa ham shunda deymi misol uchun. Nechchi marta ogohlantirdi? Ey dedi. Bir insofli odamchi, mana vijdon pardasi yirtilib bo'lgandan keyin odam uyalmay qoladi, degan narsa olish. Beti qotib ketadi. Beti qotib ketadi deymi misol uchun. Shunaqa narsa bo'lganligini bildim. O'sha yerda birinchi yig'ilishga kirdim, uyalib ketdim. Uyaldim. O'tirtdan boshqa uyob yo'q misol uchun deb. O'sha qahramon o'tiribdimi ichkarida? Sudi ham o'zi ham aytibdi, men bitta kamandaga yon bosmadim deyapti. Kartalarni ochib tashlabdi dedi. Yo'q, yon bosmagan, istaysizmi misol uchun bo'lishi mumkin. Qaysi komanda bilan o'yindan oldin kelishmagan, uchrashuv natijasi boshqasi kelishilmagan bo'yapti. Rag'batlantirish olgan bo'lishi mumkin. U boshqa statiyada, bu xushnutlar yaxshi biladigan narsa. Misol uchun konkretni sindirish uchun pora berish bor. Tam boshqa narsasi bor. Lekin u ham noto'g'ri o'zi. O'sha noto'g'riligi uchun hakamlar misol uchun ketadi-da. U bu jarayonlarni ichiga kirib borib boshqa qiziq narsa, boshqa narsa odamni qiziqadi. Lekin men profil to'g'risida istagan savolingni bersang, bir yillik chiqimlarim, bir yillik rahatlarim berdim-ku javob to'g'rimi misol uchun. To'g'ri. Menga kerak, meni kompetensiyamga kirmaydigan narsaga javob berishim to'g'ri emas, deyman. To'g'ri, baribir maydon haqida to'g'ri aytganman shekilli. Mayli, endi terma jamoaga o'tamiz. Maydon haqida, ya'ni o'sha bu yoq tomon, bu yoq tomon. Xo'p, bo'pti. Xo'p, sizni men muxlislar tomonidan keskin tanqidga uchraganingizni men faoliyatingizni kuzatib boraman. Bu sizga yoqish uchun aytayotgan so'zlar emas. Men ham o'ylaganim aytadigan odamman. Balki berish kerak edi, balki bermas kerak edi. Mirza Hakimovga To'xta Mirzayev bilan bo'lgan debat. Bilaman, joningizga tegan bu savol, lekin men buni beraman. Siz o'shanda o'z pozitsiyangizda mahkam qoldingiz. Keyin ular loyihasida chiqib, men o'z pozitsiyamdaman. Men o'sha paytda dedingiz. Yosh katta odamni noto'g'ri gapirganda ha deb qo'yishdan ko'ra, unga yosh katta bo'lsa ham noto'g'ri ekanligini isbotlashi tarbiyadan deb bilaman deb aytdingiz. Men sizni so'zlaringizga keltirib ayta olmadim. Shu so'zni aytdingiz, pozitsiyangizni bildirdingiz. Hozir ham shu pozitsiyadamisiz? Bu birinchi savol, savolning davomi. Yo, men davomini beraman. Ektor Kuperni ketishi o'zbek futboliga plus bo'ldimi yoki minus bo'ldimi? U shaxsiy pozitsiyangizdan kelib chiqib savol bering. Minus bo'ldi. Minus bo'ldi. Albatta. Ektor Kuper baribir kimgadir yoqadi, kimgadir yoqmaydi. Hammamizga o'zimizdan simpatiyamiz bor. Kimgadir Gvardiola yoqadi, kimgadir Mourinho yoqadi. Bunaqa narsa. Lekin Ektor Kuper jahonni ko'rgan murabbiy. U Interda, Valensiyada misol uchun qanaqa ishlagan, boshqa qilgan va u bizdan qarindoshi, manfaati yo'q bo'lgan murabbiy edi. Degan edi. U haqiqiy neytral odam edi. Ish shaxs sifatida men uni tanigan bo'lsam, u juda ham yaxshi inson. Uncha-muncha vatandoshlarimizga qaraganda oriyatli, bir g'ururli, to'g'ri inson edi misol uchun. Men shunaqa deb hisoblayman. Endi hamma aytishi mumkin. Misol uchun, bu tugamaydigan mavzu. Ektor Kuper emas, bu bo'lish kerak edi. Bu emas, bu bo'lish kerak edi. U keturadi misol uchun. Lekin o'sha paytda kelgan rahbar nima degan? Xorijdan trener olib kelaman deganmi? Xorijdan trener olib keldi. Misol uchun. Aytgan-ku, Senegal bilan o'ynadik, Urugvay bilan ikki marta o'ynadik, to'g'rimi misol uchun? Marokash, Turkiya bo'lgan. To'g'rimi misol uchun? Deyarli jahon chempionatida hamma jamoalar bilan o'ynadik hisobda, yaxshi saviyali. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, yaxshi evrilishli bo'lgan. Men shuning uchun ham o'sha Mirza Hakimaga to'g'risi narsada qolaman, bundan keyin ham qolaman. Bundan yillar o'tib ham qolasizmi shu fikrda? Xo'p, o'sha paytda zo'r mana sport uzlida chiqib, tanqidlar tam ketdi misol uchun, qanaqa xos. Yo tanqid qilishga bu mening kompetensiyamga kirmaydi, bunga javob berish. Ishonchunam. Men Mirza Hakim To'xta Mirzayev sharhlovchi sifatida, ijodkor sifatida u dahshat zo'r odam misol uchun. To'ppa-to'. Lekin mana fokusim bor, Mirza Hakim akani o'zining fokusi bor. Gapingiz bo'laman. Siz aytdingiz mana o'sha ba'zida uyalib ketaman jurnalist payt, ya'ni o'sha o'quvchilik paytimda yozgan maqolalarimga deb. Hozirgi Diyor Imomxo'jayevdan oradan 15 yil o'tgandan keyingi Diyor Imomxo'jayev faxrlanadimi, nima deb o'ylaysiz? Hozirgidanmi? Hozirgidan 15 yil o'tgandan keyingi Diyor Imomxo'jayev. Xudo xohlasa, men oradan shuncha payt o'tgandan keyin bugungi kunim uchun uyalmayman, xudo xohlasa. Men bu haqda juda ko'p o'ylab bo'lganman. Men har kuni uyga kechki payt borganda charchoqim yozadigan ikkita farzandim bor, boshqam bor, oilam bor. Ya'ni men bu narsa har bitta kunimda bu narsani juda ko'p o'ylayman. Ertaga uyalib qolmaslik haqida, bosh qilmaslik paytida. O'shaning uchun ham bir dona yutug'im bor o'z. Men boyi bolasi emasman. Yoki bo'lmasam orqamda kimdir turmayapti, boshqa qilmayapti. Bir dona yutug'im bor. O'rnimni yo'qotib qo'yishdan qo'rqmayman. Umuman qo'rqmayman. Misol uchun qachondir ketadigan bo'lsam ham boshimni baland ko'tarib,
Ben uzun mu, hazır ki kolektivim bilan boshqalar shuna chiroyli xayrlashib, keta oladigan darajada ishlashga harakat qilaman. Shunaqa bo'ladi ham xudo xohlasa. Shuning uchun uyalmayman. O'zim aniq pozitsiyamni yo'nalishim tanlab olganman. Lekin o'sha paytdagi diyor bilan hozirgi diyor o'rtasida yer bilan osmoncha farq bor. Baribir odamga yil o'tgandan keyin tajriba bilan boshqa narsa bilan keladigan narsalar bo'ladi-da. Oldin qiziq Mirza Hakim akaga qilgan munosabatimdan uyaladigan joylarim ham bor. Hop, mana endi kiyomizdan joyi. Ya'ni chirishur baqir o'rgan bo'lishi mumkin. O'sha kungi mana islom etdigi trener Turonniki. O'shan holatida bo'lgan bo'lishi mumkin. Har qanaqa paytda ham o'zim bosib olishim kerak bo'lgan. Mirza Hakimga o'sha paytda o'zini bosgan chunki yillik tajribasi bo'lgan. Lekin kurashgan narsam, etgan narsamga afsuslanmayman misol uchun. Chunki men unga qaraganda o'sha paytda to'g'riroq yo'lni hisoblayman. Xatiya odamlarga nimasi yoqmagan, o'sha beodoblik qilganim quyushqondan chiqqanim misol uchun. Yil odamlarga baribir shu narsani o'rgatadi, bosadi. Har qanaqa odam bosadi deb misol uchun. Shuning uchun hozirgi pozitsiya men o'zimga ko'proq yoqadi. Xo'p, yana bitta o'zingiz so'zingizdan iqtibos keltiraman. O'zbek futboli juda ham uzoq masofani bosib o'tdi. Men 2000-yil yildan beri bilsam, 20 yil mobaynida juda katta masofani bosib o'tdik. Endi bizani qiladigan ishimiz bitta. O'sha 20 yil ichida qilingan xatolardan to'g'ri xulosa chiqarish va ulardan to'g'ri foydalanish. Bu siz so'zlaringiz. Endi mening savolim, sizning nazaringizda shu 20 yil mobaynida o'zbek futbolidagi eng katta qilingan xato nima bo'ldi? Shaxsiy fikringiz bu. Siz unutamiz PFL rahbarligingizni. Yo'q, endi uni sal o'ylash kerak-da. Mana o'ylab javob ber. Bitta xato shu bo'lgan, shuni orqasidan ketib qoldi. Men o'ylab olmayman. Yo'q. Men bunga javob bermoqchiman-da. Misol uchun shu bitta ish bo'ldi-yu, shuning orqasidan hammasi rasvo bo'lib ketdi demoqchimasman-da. Mayli, bo'lmasa o'sha eng ko'p o'ylasam shunaqa javob. Birorta narsani aytishingiz kerak-ku, hozir umumiy javob berganingiz bilan bu savolga javob bo'lmaydi, umumiy. Masalan, Alisher Navoiy qachon tug'ilgan desa, mana 20 daqiqa so'zni aylantirib javob bermasdan. Endi uni javobi aniq, lekin bu eng katta baribir birinchi evrilish bo'ladi-ku, birinchi xato ketgan joy. Masalan, uy qurayotganda ham fundamentda xato ketsa, bir kun qulaydi-ku. O'sha fundamentda masalan, balki endi siz ham o'zbek futbolining ichidan biladigan odamsiz. Men prosta sizni shaxsiy versiyangizni eshitmoqchiman, xolos. Butun o'zbek futboli haqida ketmoqda bu yerda gap. Mayli, uchtasini ayting, sizga og'ir bo'lmasin, uchtasini ayting, bitta emas. Agar endi qachondan boshlanganini bilmadim-u, futbol klublarini ko'r-ko'rona moliyalashtirishga qo'yilgan qadam bo'lsa kerak. Bunda olib qaraganda o'sha narsa yordam bergandir klublarni aniqlashiga. Lekin baribir ko'p pul isrof bo'lib ketdi-da. Ko'p pul isrof bo'lib ketgan. Misol uchun bugun kun kelib, mana stadionlarimiz, boshqalarimiz bo'yicha uncha-muncha talabga javob bera olamiz. Uncha-muncha talabga javob bera olamiz. Uncha-muncha xalqaro musobaqani olishimiz mumkin. Lekin yetarli darajada emas. Agar shu kungacha berilgan pullar akademiyalar uchun konkret infratuzilma uchun sarflanganda, balki Bunyodkorga o'xshagan stadion har bitta viloyatimizda bo'lishi mumkin edi. O'sha pullarga. Ha, men o'sha yo'nalishdan ketish to'g'ri deb hisoblagan bo'lardim. O'sha yo'nalishdan ketish to'g'ri deb hisoblagan bo'lardim. Bu sizning nazaringizda baribir o'sha davlat tomonidan ajratilgan pullarni manziliga yetib bormagani eng global muammolardan biri. Shunaqa bo'lsa kerak. Chunki shuncha qaror chiqadi, boshqa qiladi. Ijrosi bo'lish kerak. Ketma-ket, ketma-ket qarordan ko'ra ijrosi bo'lish kerak-da baribir. Chunki hukumat bar katta yordam bergan futbolga. Juda ham katta yordam. Karimov davrida ham, Mirziyoyev davrida ham misol uchun qancha pulmi, neftigaz baribir klublarimiz pandemiya davrida ham misol uchun ushlab turishdi, boshqa qilishdi. Buni qadriga yetib to'g'ri narsa qilish kerak-da. Misol uchun bo'ldi klubga berib qo'y, bo'ldimi to'y deymi qabilida emas. Hamma narsani reglamentga tartibga solish kerak. Baribir to'g'ri, UFA bilan PFL bu yerda o'rni juda ham katta. O'sha o'rni topishga harakat etamiz-da, misol uchun. Faqat chempionat o'tkazib urush emas. Mana biz qo'yayotgan eng bugungi PFL ana magnitudi o'rtasida turgan, yadrosida turgan narsa nima? OFK litsenziyalash talabini bajarish. O'zi o'sha talabni bajarsa, o'zi rivojlanishga ketib turamiz o'zi. U yomon narsa so'ramaydi. FIFA OFK yomon narsa so'ramaydi. Faqat vijdon ham bajarish kerak. Mana bu yil biz men raisga ham tushuntirdim bu narsani. Modomiki dedim, klub xoh Pro Ligada bo'lsin, xoh Super Ligada bo'lsin, davlat ulushi bor bo'lgan korxonadan pul olyaptimi? Qanaqa otmaydi, olyaptimi? OFKni tribunasini bajarishi shart dedik. Shartdi, u neftchi deylik. Men Pro Ligada man, Liga chempionatiga chiqmayman deb o'tirish mumkin emas bo'lish kerak.
mümkün emas qilamiz ama xudo xohlasa. 2 yil ichida bo'lish kerak. Neftchi Pro Ligada turib ham UEFA litsenziyalash talabini bajara olishi shart. Biz nimaga mana Pro Ligani bugun kunga kelib, mana 2 yil ichida shunaqa konfetka olib keldik-da, xudo xohlasa. Ya'ni raqobatlashadigan. Hamma klubimiz o'tishi boshlasa, UEFA bizani ishlayotganligimizni ko'radi o'zi. Natijalarimizni aks etishi boshlaydi. Ertaga kvotalarimiz soni ko'payishiga olib keladi bu. Hozirga 1+1 emas, 2+1 ga qaytamiz, 3+1 ga qaytamiz. 3+1 ga qaytdi degani 3-chi o'rin uchun kurash ketyapti degani. Bizda 3-chi o'rin kurash dahshat. Qo'qon, Sog'diyona, Navbahor to'g'rimi? U chempionat o'z-o'zidan rivojlanadi. Chempionat faqat pul berib rivojlantirib qo'yib bo'lmaydi. Rivojlantirish evaziga ham qisi bo'ladi-da. Mana o'sha ko'p marta aytganman, kimgadir yoqqan, kimgadir yoqmagan, Xorvatiya, Yugoslaviya eski mamlakatlarini misol qilib keltiramanki, deyarli bir vaqtda mustaqil bo'lganmiz. To'ppa-to'g'ri. Deyarli bir xil sharoitda bo'lganmiz, boshqa qilganmiz. Ular qayerga qarab ketishdi, biz qayerga qarab ketdik. Bu ham tarix, buni o'rgansa bo'ladi misol uchun-da. O'sha Xorvatiyada ham Rakitich yoki Manjukich yoki bo'lmasa Modric Xorvatiyada bunaqa pul topmagan ular. Ular ongli ravishda bilgan Xorvat akademiyasidan yetib chiqib, Dinamo Zagrebda ozgina o'zini ko'rsatib, kuchli beshlikka chiqib ketsa, marruni keligini bilgan. Bilgan. To'g'ri. Bu zo'r anaqa-da falsafasi misol uchun. Shuni orqasidan ham ancha narsa qisi bo'ladi. Ya'ni O'zbekiston ham Osiyoni Angliyasi bo'la olmaydi. Mablag' jihatidan biz baribir Yaponiya, Qatar, Janubiy Koreya, Xitoy bilan hech qachon tenglasha olmaymiz. Lekin shu Xorvatiyaga o'xshab shu jahon chempionati finalida yoki boshqa bo'lsak, biz fabrikamiz yo'z bo'lishimiz kerak. Bizda talant ko'p. Bizani o'zbekligimiz, salohiyatimiz, sana mani bolalarimiz salohiyati juda zo'r. Bir xil arab futbolisti bilan o'zbek futbolistini yoki tarbiyalasa, men hech qanaqa millatchilik qilmasdan turib aytaman, bolalarimiz potensiali zo'r. Baribir biz o'sha ishlayapmiz, boshqamiz, anaqamiz yaxshi bizani. Shundan foydalanishimiz kerak demoqchiman-da. Hamma klubga katta bir ramallab pul berib qo'yib, baribir Qatar, Xitoy, Yaponiya klublari berayotgan pul darajasida bera olmaganimizdan ko'ra demoqchiman. Poydevor mashin qo'shish kerak. Falsafamiz o'zgartirishimiz kerak-da. Chisti. Bizaga o'sha Xorvatiya, tam Serbiya yaxshiroq o'rnak bo'la oladi. Boy aytganimda o'sha bir paytda davlatchiligimiz anaqa bo'lgan, boshqa qilgan yaqinroq-da, o'zaga yaqinroq. Xo'p, mana Jahon chempionati 2022 saralash o'yinlari Saudiya Arabistonida bo'lib o'tadigan bo'ldi. Bu endi rasman tasdiqlandi. Bu katta minus deb hisoblaysizmi terma jamoamiz uchun iyun oyida Saudiyada o'yin o'tkazish? Yo'q. Nimasi minus misol uchun? Men minus deb hisoblamayman. O'zbekiston o'zi yo'q, hamma vohima yasayapti o'zi. Mana qarang. Vohima yasamaylik shundan. Yo'q. Saudiya Arabistonida o'ynashimiz kerak edi. Iyunda o'ynashimiz kerak edi. Bu o'zgarmadi. Asosiy raqibimiz. To'g'ri. Ana ikkita raqibdan bittasi bilan o'zimizda o'ynashimiz kerak edi. Shu bitta o'yin shaqqa ko'chib qoldi misol uchun. To'g'rimi? To'g'ri. Abraham qayerga borish yaxshi ko'radi? Emiratga borish yaxshi ko'radi, to'g'rimi? To'g'ri. O'sha yerga borib treningovka qilyotibdi, nimani olish kerak? Nima qilyapti shuncha pul? Mana o'sha yerga boradi yana. Taxminan shu yonidagi mamlakatga boradi misol uchun. U raqiblari ham o'sha, tam Iroq, tam Iordaniya misol uchun tayyorgarlik ko'rib kelyapti. Endi shunaqa bo'ldi, nima fojia? Ya bu fojia bu shaxsiy fikringiz. Yutmoqchi bo'lgan odam istagan joyga borib yutish kerak. Agar Saudiya asosiy raqibim ham Saudiya deb, bir Saudiya bilan o'ynamiz, Toshkentda bo'lish kerak bo'lib turib, UEFA u yoqqa berib yuborgan deydi. Misol uchun shu narsani aytsa, u nima qilyapti bu narsa? Biz o'zimizda o'ynab yutmoqchi edik-sa, o'sha yerda o'ynashimiz kerak edi asosiy raqib bilan. Yaman bilan ham taxminan o'sha yerda o'ynashimiz kerak edi. Savol ikkinchi qismi ham bor edi. O'zbekiston ham kurashib ko'rsa bo'larmidi shu narsani o'ziga olib kelishga, shu mini turnirni? Balki kurashishgandir. Menimcha UEFA kurashgan bo'lsa ham kerak. Lekin men ishonmayman. Biz Saudiya bilan o'zimizda o'ynamaganmiz-da. UEFA ham yana xuddi shu narsani olib UEFA da ham ha, bizaniki aytadi, UEFA kunaqa o'ylaydigan odamlar ko'p edi misol uchun. Bizda ancha muncha aqlli odamlar ishlaydi, mutaxassislar baribir. O'zbekistonga berib qo'ymaydi-yu Saudiyani ikkinchi marta O'zbekistonga borib o'ynaysan deb. Ha, o'tda o'ynashi nisbatan bezbalejniroq-da, bundoq olib qaraganda. Ya'ni hozir hech kim ataylab qilmayapti. Biz ham markazlashgan turnir qilganimizda qancha haqorat eshitdik misol uchun. Zato evaziga biz mavsumni chiroyli qilib yakunladik-da. Xo'p. Siz doimo o'ylagan narsasini aytib o'rgangan insonsiz. Bu yillar mobaynida isbotlangan narsa. Men hozir bir savol beraman, faqat o'ylaganingiz javob bering. O'zbekiston terma jamoasi jahon chempionatiga chiqa olmasa hayron bo'lasizmi? Hayron qolmaysiz? Yo'q. Bunga asosingiz? Men oldin ham hayron qolmaganman-da o'zi. Oldin ham hayron qolmaganman. Mana o'zimni eng katta umidim
Bari umidli intihoda o'ladi degan gap bor-da. Umidlar intihoda o'ladi. Yakunda intihoda o'ladi degan gap bor-da. O'lgandan keyin umid ham o'ladi demoqchiman-da. Misol uchun shu 2026-yildan umidim kattaroq-da. Agar hozirgi bugungi silkinish, bugungi evrilishimiz, bugungi harakatlarimiz bo'lib, nimalargadir erishib, ozgina tartibga solsak, shu 2026 menga nurliroq ko'rinadi. Lekin 3 yildan keyin agar sen bilan yana uchrash nasib qilsa, umid intihoda o'ladi deb men o'tirgan bo'lsam kerak 2030-da. Misol uchun, chunki o'zi xalqimiz shunaqa bo'lib qoldi-da. Hali uni, hali buni, hali buni hozirgi holatda bilmadim, men nimadir deyishgan qo'rqaman. Lekin u kim bo'lishidan qat'iy nazar, boshqa bo'lishidan qat'iy nazar, men baribir milliy terma jamoamni jahon chempionatida o'ynashini orzu qilib kutaman, boshqa qilaman. Lekin PFL direktor sifatida oldin ham ko'p aytganman. O'sha Angliyani misolida keltirib aytaman. Bizi har shanba, yakshanba yoki juma yoki payshanba har hafta bo'ladigan futbolimizni zo'r qilib olishimiz kerak-da. O'shanda biz Angliyaga o'xshab har hafta jahon chempionatini ko'ramiz. 4 yilda bitta bo'ladigan musobaqa uchun futbolni o'ldirish kerak emas. Butun infratuzilma shunga qaratilgan. Hamma narsa o'shaqa. Bor 3ta o'yin o'ynab keldik deyildi, chiqdik deyildi. Misol uchun chiqsak ham ajablanmayman. Yaxshi futbolchilarimiz bor, salohiyatimiz bor misol uchun. Chiqib 3ta o'ynab keldik, nu ishdi. Ertasi kuni nima bo'ldi? KHDR o'ynab kelgan, Xitoy o'ynab kelgan, nima bo'ldi? KHDR chempionat haqida bilan bitta ham komandasini bilmayman misol uchun. Lekin o'zimizni da zo'r pozitsiya qilib olsa misol uchun. Og'aynlarim, men sindoshlarim bilan har 6-chisloda choyxonamiz bor misol uchun, aytaylik. Rasa orzu qilaman. Qachondir sindoshlarim bilan choyxonamni Bunyodkor bitta yaxshi o'yinda Bunyodkor stadionida qilib bersam-chi deb misol uchun. Ha? Restoranida. Ha, bo'lishi mumkin-ku. Rossiyada ham, boshqa rivojlangan mamlakatlarda ham hamma futbolni ko'rmaydi. Bundoq qilib. Oilaviy borishadi. Onasi kichkina bolasini pampersni almashtirgan onalar xonasiga kirib ketadi. Bolasi orqada o'ynaydi, otasi ko'rib turadi, ukasi qarab turadi, kimdir pivo ichadi, kimdir ibodatini qiladi. Misol uchun, shunaqangi ashyoni qilib qo'yishganki, u yerga borib odam madaniy hordiq chiqarib keladi. Hammasi fanat bo'lib 100 ming odam ham vaqt turmaydi o'tda. Butun Yevropada. Shunaqa narsa qilishimiz kerak-da biz ham. Shunga erishishimiz kerak. Shu Bunyodkor stadioniga borib, misol uchun, oilam bilan boraman, va bu xonada misol uchun oilam bo'lsin. Onam o'tirsinlar misol uchun, bor o'tda ham ibxonalar bor, boshqalar bor misol uchun. Bu yerda ham qanaqadir oshna og'aylar bilan bo'lishi mumkin. Odamni intirsin. Davay choyxonamizda nasaf o'yiniga mo'ljallaylik. Mamaqaga mo'ljallaylik, stadionda o'yinda qilaylik-da, deb oshini yesin, chiqib ko'rsin, baqirsin, qiyqirsin. O'sha narsaga erishishimiz kerak. O'shanda har hafta, yo payshanba, yo juma kuni bizda takoy narsa bo'ladi-da. Shunda jahon chempionati o'z kuchini biroz yo'qotadi baribir, qadrini shunda. Ingliz muxlislari ham jahon chempionatini xohlaydi, o'tdi ham yutish xohlaydi. Lekin ularni Premier ligasi borki, ular Premier ligasini jahon chempionatiga qaraganda orziqproq kutadi-da. Everton muxlisi o'zinikini, Wolverhampton muxlisi o'zinikini. Misol uchun, menga o'sha narsa aniqroq. Men 4 yil, 4 yil katta muddat-da. Men 2026-yilgacha tirikman, tirikmanmi qattan bilaman. Yo'q, misol uchun, yo'q, omonat jonimiz-da. Ha, misol uchun. Nechta odamlarimiz ko'rolmay o'lib ketishdi. Lekin misol uchun bugun bo'ladigan futbolga, keyingi hafta bo'ladigan futbolga nisbatan ishonsa bo'ladi-da. Chunki bolam ko'rishi mumkin deb. Otam ko'rishi mumkin deb. O'zimizdan ham zo'r narsa qilsa bo'ladi-ku, yassa bo'ladi-ku. Xo'p, endi yana siz azgina qitiq patingizga tegadigan savol berish mumkin. Xo'p, siz ular loyihasida, ular loyihasi atalab shu joyingizni qirqib olibdi, aka. Totalizator harom deysiz qo'lingiz bilan. Totalizator harom dedingiz. Totalizator yomonladingiz-da. O'sha loyihasi ketgan YouTube'ga. Ular emas, boshqa odam bergan bu 40 o'sha joyi. Men ular loyihasini ko'rib chiqdim. Uni davomi bor ekan. Bor, bor. Harom degansiz. Degan bu yoqda unga qarama-qarshi narsa paydo bo'lgan. Pul, ekonomika kirishi O'zbekistonda har yili 50 million dollar chiqib ketadi dedingiz. Rossiyaga, Tojikistonga, Tailandga, Qozog'istonga boshqa odamlar baribir o'ynayapti dedingiz bu narsani. Xo'p, mayli, PFL sizni rahbarligingiz davrida PFLga kirib kelsa bookmakerlik konxonalari nima deyan, rasmiy kirib kelsa. Bunga siz yo'l ochib bersangiz, ya'ni siz sizni qo'l qo'ymasangiz u kirmaydi-ku. Yo nimaga? Mani qo'l qo'yishimga qaramay. Mayli, PFLga baribir siz bu narsani birinchi bo'lib 2020-yilda siz o'sha force major paytida o'tirgan paytingizda, esingizda bo'lsa, majlislar saroyida majlis bo'lgandi. O'shanda men ham o'tirgan edim. Shunda siz birinchi bo'lib shu so'zni aytgansiz. Men uni masalan o'sha haqida men kichkina intervyu ham qilganmasiz bilan shuni eslamasligingiz mumkin. Stadion o'qituvchisida yurardim o'shanda. Sizdan so'raganman. Shu narsa haqiqatdan ham bo'ladimi deganimda, nimaga bo'lmaydi degansiz. Bu katta pul keladi, chempionat rivojlanadi degansiz. Bu o'zingizning gapingiz va hozir siz men bu mani gapni emas deb qochib keta olmaysiz. Endi savolni to'liq beraman. Siz
ertaga mayli o'zingiz harom degan narsani rasman O'zbekistonga kirib kelishiga yo'l ochib berib, butun tarixda Diyor İmamxo'jayev davrida kirib keldi, bookmakerlik kompaniyani ishlari degan gapni hazm qila olasizmi? Yillar o'tdi. Men odamzodning istalgan gapini hazm qila olaman. To'g'risi. Nega unda Telegram degan raqamni o'chirib qo'ydingiz? Nimani? Izohi. Yaqinlarim ko'rmasligi uchun o'chirdim. Xo'p, qo'limni qabul qila olasiz do'stsiz. Men qo'rqadigan narsa faqat Xudodan qo'rqaman. Aha. Men haligacha o'zimning ichimda shunaqangi savol bor. Eh, mana shunga bir ish kerak bo'lib qolmaydi, boshqa qilib qolmaydi debdi. Men e'tiqodim qanaqa aytsam bo'ladi? O'zim bilaman. Men e'tiqodingizga shubham yo'q. Yo'q, men juda qo'rqaman. Men juda qo'rqaman jazodan. Juda qo'rqaman jazodan. Odamdan gapidan boshqasidan umuman qo'rqmayman. Prosta ruchka bilan qog'oz bormi? Bor. Misol chiz berish edi. Shunaqa savol berilgan. Qachon? Klublar yoki PFL o'zini moliyalashtirishga o'tadi deb. Mana biz hozir etiklub neft gazi pulini olamiz, futbol. Umuman futbol oilasi deylik, neft gaz pulini olamiz. Xo'p. Temir yo'lni pulini olamiz. Energetikani pulini olamiz, to'g'rimi? Misol uchun. Odamlar aytibdi, "Ha, bularga tegmalaring" deyapti. To'p to'ri aytishyapti. Neft gazi o'zining funksiyasi bor. Energetikani o'zining funksiyasi bor. Temir yo'li o'zining funksiyasi bor, to'g'rimi? Endi, xo'p, bulardan pul olmasdan yashashi muqobil yo'li bo'lishi kerak-ku. To'g'rimi? Muqobil futbolga jahonda eng ko'p pul beradigan narsa nima? Bookmaker kompaniyalari. Bookmakerlik kompaniyalari. To'g'ri. Piva, vino. Mayli, aroq gapirmaydik, masalan. Gapir bo'ldik. Bu biz uchun harom. Men uchun ham, sen uchun ham harom. Masalan uchun. Endi yo'ki, bu gaplarni gapirmasdan bizda futbolga o'sha neftigaz, o'sha temir yo'l, o'sha energetika pulini ishlatishda davom etishimiz kerak. Lekin aholimizda ba'zi qismlarida uyda gaz yo'q. Kimdadir svet o'chadi. Telefonni ham zaryadga qila olmaydi. Temir yo'l Xitoyda xalaqir rivojlanib ketgan, o'zing bilasan misol uchun. Bu muqobil yo'li. Bu bo'lishi shart degan gap gapirilmagan. Endi masalaga diniy tomondan qaraganda men aytib bo'ldim, e'tiqodim yo'q nuqtai nazardan. Men juda qo'rqaman bu narsadan. Buni javobi og'ir bo'ladi degan narsada. Qimor, chunki o'z aytganingiz. Qimor. Bu harom. Lekin totalizator bilan bookmakerlar o'rtasida o'zi farq bor, yaxshigina farq bor. Uni tushunish kerak. Uni odamlar mayli o'zi tushunaversin. Endi bugungi kunga kelib, mana misol uchun aytaylik, sigir bor, mol. Molni hitlar nimaga shunaqa ilohiylashtirib tashlagan? O'zi haqiqatdan ham misol uchun berilgan zo'r ne'matda terisi ham kerak. Go'shini yeymiz, sutini ichamiz. Hattoki molni tezagida ham foydalidi. Ekinlarga ishlatadi. Molni tezagini yoqadiganlar bor, misol uchun. Ya'ni gavnodan ham qo'pol qilib aytganda foydalanadi deganlar bor. Chiqindini qayta ishlashdan ham milliarder bo'lganlar bor. To'g'rimi? To'g'ri. Endi O'zbekistonda chiqindi bormi bookmakerlik tomonidan? Bilmadim. Nimaga? O'ynaydi-ku ko'pchilik. Bookmakerlik kompaniyalarga rasxod haqida gap ketmoqda. Chiqindi demoqchiman. Ha, chiqindi deylik, mana aytaylik, bu chiqindi mana mana shu bookmaker, piva, miva hammasi chiqindi bular. Xo'p, misol uchun. Endi hozir o'rnimiz almashmasak bo'lar ekan-da o'zi. Yo'q, aytmoqchi bo'lganim, mana bu chiqindi deylik. Xo'p, bor-ku, to'g'rimi? Xo'p. Piva ichadigan odamlar bormi O'zbekistonda? Vino ichadigan odam deydi. Yo'q, umuman O'zbekiston miqyosida olib qaraylik endi katta jamiyat. Men masalan, meni tanishlarimda yo'q de unaqa odam. Masalan, shaxsan o'zimni tanishlarimda shunaqa odam yo'q. Ko'chada vinorodochniy magazinlar boshqalar anaqasiga ishlamayapti-yu. Bizani fuqarolarimiz ko'shila, to'g'ri? Xo'p. Faqat chet ellik kelib ichib ketmayapti-ku misol uchun. Bu mana axlat deb olaylik. Haqiqatan ham shunaqa. Yoki o'sha bookmakerlik kontoralar ham. Juda ko'p yoshlarimiz, Men nomonam biladiganlarim ham bor. O'zim yaqinlarimdan ham bor. O'ynaydi bookmakerlik kontora orqali, totalizator kompaniya orqali pul tikib o'ynaydi. Hazardga kirib bo'lganda ular. Men bitta gap qo'shib o'tsam, siz o'z aytib bergan narsa, buni oxiri uyini sotish, mashinasini sotish, buni oxiri shu. Albatta, buni oxiri yaxshi emas. Yo'q. Oxiri yutdi ham deylik, yutqizmadi deylik, lekin eng oxiri bab savol javobdi. To'g'ri. Mumkin emas, man qilingan narsami? Buni savol javobi bor. Hatto shuni o'ylash kerak ular. Ya'ni bu dunyoda yutqizib qo'ymasa ham, u dunyoda yutqizib qo'yishini o'ylash kerak demoqchiman-da. Mana bularning hammasini musurda oldik, lekin bu musur O'zbekistonda bor. Surxondaryoda nechidir mingta odam o'ynaydi baribir bookmakerlik, totalizator pul tikib. Navoiyda, Toshkentda boshqa bor, bu musurlar bor. To'g'rimi? Lekin iqtisodiy ko'z bilan qaraydigan bo'lsak, shu musurlarga bular rasxod qilyapti hammasi. Kim $10, kim $1000, kim $100,000.
imkoniyati yetgancha. Ya'ni iqtisodiy ko'z bilan qarasak, shu gavnom uchun bular hammasi katta pul chiqim qo'yadi. Mana shu pulni umumiy yig'indisi bugungi kunda Malayziya bankiga, Rossiya bankiga, Qozog'iston bankiga, masalan, Ukraina bankiga chiqib ketyapti shu pul. Bu pul bizani pul. Bizani odamlarimizning puli shu banklarga chiqib ketyapti. Agar bookmakerskiy kontora legallashib O'zbekistonga kiradigan bo'lsa, bizani bankdan yoki boshqa narsadan foydalanadigan bo'lsa, misol uchun, chunki bookmakerskiy kontora legallashishi uchun hukumat katta ish olib boradi. U boy aytdi-ku, diyori qo'lisiz bo'lmaydi. Mani qo'lim umuman shart emas. U juda katta-katta tashkilotda buni orqasida ishlaydi. Prokuratura ishlaydi, ichki ishlar ishlaydi, misol uchun. U kapital bozorini rivojlantirish agentligi bor. Ular ishlaydi, ular shart qo'yadi, misol uchun. Bookmakerskiy kontora shunchaki kirib kelmaydi, katta shartlar qo'yadi. Aytaylik, mana shu pulni birinchi navbatda aytaylik, endi bu bankda, mikrokredit bankda yoki boshqa bankda aylanishini o'z iqtisodga foyda keltiradi. Yiliga 50 million dollar aylanadi taxminan. O'zim har qanaqa pul o'zimizni bozorda aylanish evaziga, ya'ni biz xuddi boyiga sigirni go'shini yeymiz, sutini ichamiz, lekin tezagidan foydalanamiz va nimadir foyda uchun. Demak, biz shu tezak deb olaylik, eng anaqa shu tezakdan ham iqtisodiy tomondan foydalanishni boshladik. Bozorda pul aylanishni boshladi. Futbolga taalluqli joyi yo'q. Endi O'zbekistonga kirib keladigan bookmaker kontorasi O'zbekistonda faoliyat ishlash uchun etiklik futbolga pul beradi. Futbolni rivojlantirishga. Oldin O'zbekiston futbol assotsiatsiyasida Murod Rasulov paytida fond bo'lgan. Etiklik Xorazm Shakar yoki boshqa shu fondga pul tashlagan. Bu fond futbol razvitiyasi bilan shug'ullangan. Bekordan bekorga futbolchilarimiz o'sha chet ellarga borib o'quv mashg'ulot yig'inlari ko'paymagan o'sha davrda. Shu fond pul yig'igan. Bu fond bolalar sportini boshqani rivojlantirish uchun sarflangan, to'g'rimi? Xuddi shunaqa fondga o'xshagan narsa bo'lib, O'zbekistonga kirib kelgan Olimp bo'ladimi, Adinix bet bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, istalgani shu pulni fondga tashlashni boshlaydi. Agar shu fondda pul yig'ilsa, mana aylanayotgan pullardan ma'lum qismi futbolga oqib kiradigan bo'lsa, shunda bizda neft, gaz, temir yo'l yoki bo'lmasam energetika vazirligini qo'lini bo'shata olamiz. Bular o'sha qishloqlarga gaz bilan ta'minlash, ya'ni futbolga nizashto berayotgan pulini o'sha ishlar bilan shug'ullantirishga olib boradi. Lekin men odamlarga gapni birinchi qismida nima aytmoqchiman? Men keyinchalik ham aytaman bu gapni. Bu harom, bu yo'ldan yurish kerak emas. Men buni olib kirishimning sababi seni o'ynashga da'vat etish, o'zim o'ynashimga da'vat etish emas. Agar Adin Expert yoki boshqa sam bilan meni da'vat etmoqchi bo'lsa, bemalol da'vat etadi. Qo'lingda telefoning bor, interneting bor, mana internet, to'g'rimi? Istalgan rossiyskiy saytga kirib informatsiya olasan. Angliya Premier Ligasini saytiga kirasan. Kunniga duch kelasan bu narsaga. Biz Turkmaniston yoki KXDR emasmiz-ku undan, to'g'rimi? Baribir. Endi masalaga diniy emas, iqtisodiy nuqtai ko'z bilan qaralsa, O'zbekiston bozorida ni zashto Malayziyaga, Ukraina, Rossiya, Qozog'istonga chiqib ketayotgan pul o'zimizni banklarda aylanadigan bo'lsa, banklarimiz baribir boshqacha bo'ladi, chunki bizani iqtisod, bizani soliqlarimiz, bizani byudjetimiz. Xuddi shu narsadan futbolga pul oqib kiradigan bo'lsa, shunaqa narsa. Ya'ni masalaga har doim faqat bitta ko'z bilan qarasa, yutqiziladi. Men diniy ko'zim bilan qarashimni o'zim e'tiqodi bilan chiqibman, tushuntirdim. Iqtisodiy ko'zim bilan qarashimni ham mana hozir qo'limdan kelgancha tushuntirib berishga. Men mana qo'limdan kelgancha bitta savol beraman. Xo'p, deylik, sizning so'nggi qaror sizda qoldi. Bir fantaziya ishlatamiz-da. Diyor telefon bo'yapti sizga yuqoridan. Rais telefon qilyapti, deylik. Diyor, nima deysan, shu narsa kerakmi, kerak emasmi futbolimizga desa, siz nima deb javob berasiz? Xuddi shunaqa javob beraman. Demak, raisni o'zi qoldirasiz bu narsani. Xudoni o'zi asrasin menga qolib ketishida. Men aytdimki, qo'rqaman. Men qo'rqaman. Men odamlarning gapidan shu narsa menga qolib ketishda, men savol javobdan qo'rqaman. Shunaqa aytsam to'g'ri bo'ladi. Men ich-ichimdan samimiy qochmasdan aytaman. Yo'q, men shu paytgacha kimga tushuntirgan bo'lsam ham shunaqa tushuntirganman. Yomon narsa. Odamlarimizni qamrab oladi, ich-ichimizgacha kirib ketib qolishi mumkin. Lekin aytilayotgan bo'lsa, agar iqtisodiy tomondan bu mana narsa. Endi tanlash kimgadir qolish kerak bu narsani. Menga qolmaganligi uchun Xudoga ming shukr qilaman. Qolsa nima bo'ladi sizga? Qolmasin, o'ylashni ham xohlamayman. Agar juda meni gapimga qolib ketgan bo'lsa, juda shunaqangi bo'ladigan bo'lsa, men PFLdan ketib qo'ya qolaman. Chekinasizmi? Chekinaman, nima qilaman? Men PFLni rivojlantirishdan ko'ra ko'proq ertaga o'zim beradigan savollarga javoblardan qo'rqaman, to'g'risi. Men futbol rivojlantirish men nima yutaman, misol uchun? Lekin men pul olmayman, boshqa qolmayman, men shu sohani rivojlantirmoqchiman yoki boshqa. Lekin vijdonimga yoki boshqa narsamga qarshi bora olmayman. Hech qachon bora olmayman. Undan ko'ra futbolni futbol ko'rmay qo'ya qolaman. Agar shu qolib ketsa.
Bu juda nozik tematikada. Men o'zimga tashab qo'yadigan bo'lsang, bosh qiladigan bo'lsang, menga juda og'ir bo'ladi. Men aqlim yetmaydi bu narsalarni qilishga. Lekin qo'limdan kelgancha boshqa men hozir ham shunaqaman. Ukalarimga ham aytaman, yaqinlarimga, o'ynaydigan do'stlarimga aytaman, "Ey, bo'ldi qil, til bu narsadan." deyman misol uchun. Men bir qorakalik qilib ularni anaqa qilmayman. Hammaning o'zini qarashi bor, hamma narsasi bor. Lekin O'zbekistonda Vinovadochniy magazin ishlayapti. Sen kirmaysan. Azamat kirmaydi. Men kirmayman misol uchun deylik. To'g'rimi? Mana jannatda ham odam ato bilan momo havoga hamma mevalar mumkin, faqat shu bittasiga tegmagin deyilgan o'sha paytda. Shu bittasiga tegilganligimiz uchun biz yerga qo'yilganmiz misol uchun. Misol uchun. Bu bizani hayotimizda uchraydigan narsa. Har doim tanlov sani qo'lingda. Shuni qilmagin, bu dunyoing yaxshi bo'ladi deydi. Inshaalloh. Lekin shuni qilishing ham sani qo'lingda aslida. Uyog'i sani sabringa, sani qanoatingga, sani aniqinga tegishli narsa-da misol uchun. Bu ham hammasi shunaqa narsa. Misol uchun O'zbekiston dunyoviy davlat. To'ringda Westminster universiteti bor. Yoki bo'lmasam sharqshunoslik, boshqa har xil talaba o'qiydi. Chet ellik talaba o'qiydi. To'g'rimi misol uchun? Kim hijob tuyuradi? Kim kalta yub kedi yuradi? Yoki bo'lmasam boshqa bizani hayotimiz o'zi shundoq ham shunaqa narsalarga to'lib yotibdi. Internetimiz orqali bemalol bexoyo narsalarni ko'rish bo'ladimi? Hayotimiz to'li, har qadam to'li, har qadamda narsa bor. Endi shu bitta narsa kirish uchun odamlar qiyotdi misol uchun. Bu o'zimizni tiyishimiz uchun yana bitta sinov misol uchun. Iqtisodiy ko'z bilan qaraganda. Men shuning uchun nastolka tushuntira oldim, bilmadim, lekin men qattiq qo'rqaman, to'g'risi qattiq qo'rqaman bu narsadan. Bugungi intervyudagi men qoniqqan eng zo'r javob shu bo'ldi. To'g'risi, men eshitib tushundim sizning pozitsiyangizni va umid qilamanki, xulosalarimizdan tushunaman. O'sha Yevropada ham shu moliyalashtiradigan kompaniyalar qariladigan bo'lsa, o'sha spirtli ichimlik bo'lishi mumkin yoki tamaki bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin, baribir anaqa demitsa bo'ladi. O'shalar futbolga katta pul kiritadi. Sevilyada ham o'zini paytida 365 degan anaqasi bor edi. Bitta musulmon futbolchi kelgan, u shunaqa shart qo'ygan. Shu tushirilgan futbolkani kiyinmasam Sevilyada o'ynashga roziman deb. Otini nima edi, men esimdan chiqib qoldi hozir. Musulmon futbolchi kelib, Sevilyaga shunaqa shart qo'ygan. Oxir Sevilya rozi bo'lgan. Hamma futbolchilar turardi bitta qo'ymadi adashmasam. Balki Kanute edi, misol uchun. Ya'ni hammamiz har qanaqa davlatda shunaqa narsada, lekin biz aytishimiz kerakki, yo'q. Futbolimiz o'zini o'zi boqsin deydigan bo'lsa, yo bu yo'l. Yoki yana o'sha eski qobiqda yana davom etishimiz kerak. Shunaqa narsa. Bozor talab qilyapti bu narsani. Bozor talab qilyapti. Misol uchun ertaga PFLgami? Nima klub bilan badal puliga yashayapsan deyapti. Ha? Hamma aytyapti bu narsa. Hamma aytyapti. Men tushunib turibman. Biz o'zimizcha kamaytirishga o'tdik. Xudo xohlasa yana ham kamaytirmoqchimiz, lekin faqat Coca-Cola yoki boshqa beradigan pul bilan o'zimizdan qopla olmaymiz-da. Kamlik qiladi. Buning uchun o'zbek futboli bu televideniya ham rivojlanib ketib, translyatsiyalarimiz dahshat bo'lishi kerak. Faqat futbolga qarab qolmagan, translyatsiyadan pul tortishimiz kerak. Muxlis stadionga o'lib qolayotgan boshqa. Men boy aytganimdek, hamma soha birgalikda rivojlanadi. Futbol, televideniya, muxlislar, ekonomika doir rivojlanadi-da. Dunyoviy davlat bo'lmoqchi bo'lsak, dunyoviy bo'lishimiz kerak. Lekin manaman degan dunyoviy davlatda ham o'zini e'tiqodini, o'zini vijdonini yo'qotmasdan yashayotgan hamyurtlarimiz ham, boshqa dindoshlarimiz ham bor. Kanadada, Amerikada, Finlandiyada bor-ku misol uchun. Ya'ni yashasa bo'ladi. Mana aqlim yetadigan daraja shu. Yo, men zo'r tushundim bu savolga javobni. Men mazza qilib eshitdim. Siz shunaqa javob berdingizki, hech kim betta nima deydi, har jabhida isohlab berdingiz o'z pozitsiyangizni. Men bundan qoniqdim. Xo'p, endi sal yengilroq savol bering. Boshqalar ham qoniqsin. Qoniqadi. Chunki men o'zi sizni hozir shu javobingizda to'g'risi men ikkinchi savol berishga hojat yo'q deb o'yladim. Chunki davomlari bor edi buni. Keyin kriteriyalarda davomlari bor edi. Xo'p, o'zingiz haqingizda eshitgan, sizni hayron qoldirgan eng g'alati mish-mish. O diyorum ama böyle değil, eşit kalırsın. Kuzis. Aynen sahur peyteleri de kopya eşit duram ama başka. Ay çiz mi ko? Yine hal İslam yapman de. Lakin İslam kalırdı ki derecede kopya eti varım bilmi mi az o tipi tamam. Bir İslam eti ama yine mahaz. Oyla var öyle, benim olan kadir ketureti ki uzun 40 cahil var ama şu soru cahil. O'zim haqimda eshitgan eng dahshatli mish-mish.
Mesela ben bittersin etişim mümkün, sakızıma eşitkenim. Altın kalemimi olmadan ki, resmen kötü kötü cahilere yaz gereken diyordum. Eşitkendim ben uzun şahsen. Ya estağfurullah, yana hiç kibeyim ben. Soruya cevap verdim mi? Ya bilemem ben. Ben jurnalist olup, siz erişken gitti, yutuk şu değil mi? Altın jurnalist olup pul topken ben. Lekin hayatta yazıcılığı, anı kanakı yazıcılığı diyenim bu adiple manası demez. Yumalak bunak işlemi hiç kaça şuğurlanmıyor. Ben tabi kaldım bunak işlemi. Ben yok muydu bunak işlemi? 65 tane esle almadınız mı? Yok, az eslesem anak kıdım mı? O kıyın... O da çünkü anı partal, martal, maşinak... Uzun gibi mites geledi. Benim isim akreditasyon dedi, partal gözüm ben dedi. Bari yaz diyeyim. Misal için. Kudu hatırlasın, bunak nasıl dedi. Ben... ne demek istemem, kanun yıkılama. Sudge barışım gereği cevabı böyle diyemezse, sudge barışım. Prokuratura barış gereği böyle, prokuratura barışım. Şartta çıkıp, ama yazıp buna iş çıkmıyor. Kanunu bilemem, kanun bu iş çıkmıyor. Hop, mali bu soruları oylayıp durayım. Eğer esle alırsınız, orası da koş varız mı? Kim soruları verelim? Hop, sport kanalı Uzbek futbol, Uzbekistan futbol çempionatını, şu Super Ligamızı translasyon kıladı ve PFL'ye hiç kanaka pul tolamıyor. Doğru, bu gap doğru. Hop, bunu pulli kılış için ne kılış gerek translasyonlarımızı pulli buluş için? PFL kana kadar yol kılış gerek mi? Yok ki bu sport kanalı kana kadar şartlama var mı ortada? Tekinge alıp veriş bağırası da. Buna kadarsı yok. Bizi için, bana yazı değerli var o. Kegenin neki yedim, iş kıldığım başka da. Ben kuda gibi bir katılış gördüm etim ben. Bizi kegenimizde esir edip olsa, bitti Toshkentdagi Paxtakor oyunu, yok ki yani bir iki oyun kurslatırlardı. Biz Super Ligani to'liq efirga olib chiqdik de. Yaxshimi yomonmi to'liq olib chiqdik. Hozir misol uchun shu yerda o'tirib bemalol 7 to'yni hammasini ko'rsak bo'ladi. Shunga erisha oldik. Biz uchun boshlang'ich vazifa shu edi. Ya'ni futbolni ommalashtirish uchun biz hammasini olib chiqishimiz kerak. 2 yil ichida shuni olib chiqdik. Endi bu yog'iga sekin-sekin uje boshlanyapti. Bukmekerskiy kontoradan kirib kelishi bu narsani ham tezlashtiradi. Chunki u yo sport yo anaqa mualliflik huquq kimdaligini aniq qilish kerak-da hozir. Shuning uchun vaqt kelib sport ham futbolu bir işte manfaat topu pul topu degen bosa, o zaman bana bir taklif bile çıkardı. Ben bitti narsanı o diye çöntürüm ben, misal için, uzun reporta. Angliya, İspanya, başka narsanı ne demek istedim o zaman? Çünkü bunu etrafıya reklamı koyuyor, kit kızgen pulunu çıkarıp alışık iş engelliği için kıladı bu narsanı. Uzbek futbolu hem eğer şuna kadar derece çıkardı degen bosa, o zaman bu kitledi bu narsa. İyi, elbette bazarda talep buluş gerek. Aldın fakat yine sport diyelik analiydi. Talab yok. Sport bilmem olayı tarihinde var. Haklı genç oyunu vardı. Bizi kim gibi varımız? Sevimli gibi varımız mı futbol kursatı? Başka misal. Zor tabii ki ama. Bugün sekin bazar payda buldu. Uzun report top kurduk. Bazar getirdim misal için. Pro ligi ben şartlama tüstük hazır. Misal için uzun report. Sport indi. Ertegi bile misal için Uzbekistan kubu için rekabet kılışı mümkün. Başka halkara misal için. Sana uçuş oyunu rekabet kılıştı. Utkayın. Yani bozorni tashkil qilish uchun sekin-sekin harakatlanamiz edi maqsadman. Ertaga masalan uchun hozir sportda o'zi ham o'sha shunaqa fikrda hamma efirini o'sha bitta paketga sig'dira olmayapti. Sport ko'p-ku, judo berish kerak, basketbol berish kerak, o'qish kerak. Qanaqadir sport plus ochish rejasi bor masalan uchun ular ham. Faqat futbol uchun. Chunki futbol TV'ni ham yutug'irimi bo'lib turibdi. Masalan uchun futbol TV'ga sig'dira olmagan narsasini uz report orqali yopdi, masalan uchun-da. Bunu hem Super Ligi'ye, misal için, ben rahmet ettim, dünya boyuyla bir yarışı vardı. Bazı payıda madenet var, adamla kül eder. Lekin, mühim bir yeri olmaz şu oyla. Asasız. Popülerizasyon bu vardı. Şimdi, bazar payda bugünden kegen, o zaman şuna kadar sekip çıkardı. Bazar payda buluş için, adamların hiç kaçan bazarda elde ana kadar ilmetsiz böyledi. Kallapli kılınması, o zaman gavcun bulup gitmeydi bazar misal için, demek ki ben de. Onun için zor futbol buluş gerek. Onun için adamlar futbolga muhabbet buluş gerek. Adamlar demek ki devlet kulüplerine pul verirken nefret buluş gerek. O şey narsani sekin kılıp borsa bazar payda bo'ladi o sekin. Onu payda kılış, lekin fakat bir kunda bo'ladi degan narsa emas. Suni yo'l bilan ham bo'lmaydi bu narsa. Hop, men savolda. Hop, Pro Liga uchun unaqa bilan shartnoma imzolaymiz. Kim haqida savol bersang bo'lku? O'sha yerdan bitta odam telefon qo'yib berdi. Xo'ja bo'laman. Men ham sizga o'xshaydi. Gapiring, gapim orqasida boshqa narsa bor. Mayli. Savol davom ettiramiz. Xo'p, Pro Liga uchun UzReport bilan shartnoma imzoladingiz. Bu shartnoma imzolayotgan paytingizda Alisher Nikimboyev u yerdan turib UzReportgacha hattoki tanqidiy fikrlarni bildirdi. Nima kerak bor shular bilan shartnoma imzolabdi. Bunga siz nega javob qaytarmadingiz? Nima qilaman javob qaytarib? Ben şartnamayı imzalıyorum ben.
tarixiy voqea qo'yamiz. Ko'pchilik kutgan narsani amalga oshiramiz. Endi har bitta o'g'irlagan odamga javob beraversam men ishimni qila olmayman misol uchun. Yozursan. U o'zim bilgan narsalar ham bor. O'tdi bir ikkita xodimlarga ham yozdi. Ovozlargacha eshitdik, bosh qildik. U uni harakati. U o'zining nimaga erishmoqchi bu harakati bilan shuni tushunmadim. Yaxshi odam kimdir yutuqqa erishsa xursand bo'ladi. Menga kecha bitta shunaqa savol berib qoldi. Ana tasavvur qiling, hamma maqsadingizga erishib bo'ldingiz, keyin nima qilasiz deb o'tdi. Yashab bilmay kerakmi? Yo'q, gap bunda emas. Agar hammasiga erishib bo'lgan bo'lsam, boshqa odamni ham maqsadiga erishtirish uchun yordam berish mumkin-ku, misol uchun. Zo'r javob. Ana yaxshi odam, mana men futbolni rivojlantirishni xohlaydigan odam bo'lib, ertaga men ketdim-da, o'rnimga boshqa yosh odam keldi-da. Mendan ko'ra yaxshiroq ishni qilishni boshladi. Boshqa qilishni boshladi. Agar men xursand bo'lishim kerak. Agar men qila olmadim shu narsani, bu quvvatda degan anaqada bo'lsam, misol uchun, ani ichi g'ayrlik bilan bo'ladigan bo'lsa, demak men yaxshi odam emasman. Agar yestesini rostdan ham futbol rivojlanishini xohlagan odam bo'lsam, xursand bo'lishim kerak-da. Qo'shilib. Yaxshi ish qilayotgan bo'lsa. Endi nimaga bu quvvatda, nimaga men qila olmayapman shu narsani, bu g'ayrlik bo'ladi-da. Bu chegaradan o'tish. Futbol TV bilan mana men nechta odam o'tirib tushdi boshqa. Futbol TV bilan shartnoma Pro Ligaga yutuqmi? Albatta yutuq. Pro Ligani 30 yil ko'rsatilmagan narsani ko'rsatish yutuqmi? Mana bu savol berib o'tsangiz bo'ladimi? Siz Pro Ligani aytdingizki, UzReport bilan shartnomasi shunaqaki, agar titul xomiy chiqsa, daromad 52 yillik bo'ladi. Shu titul xomiy borasida yangiliklar bormi hozir? Bor. Shulardan faqat keyinroq aytamiz. Men hozir bitta narsa aniq aytaman, pul ishlashni boshladik. Xudo xohlasa, kecha pochim pul tushdi. Oho, lekin sekin yoz, niyat shunaqa. Mana men buni ham yozib tushuntiray. Misol uchun, bizani Pro Ligada 8 ta klub bo'lardi. Pro Ligamiz hech kimga kerak emas musobaqa edi. To'g'ri. Mana oldin Komolanda yoki bo'lsam 5 yog'ochda gumma sotardi, oddiy gumma, misol uchun. Komolan nomer edi. Xuddi shu gummani Karzinka yoki Makro ham sotishi mumkin. Lekin Karzinka makro boshqacharoq qilib sotadi. Chiroyli salafanga sotib beradi. Mana anu Safiyalar mashhur bo'lib ketdi, shirinliklar. Tovarni vid. Ha, tovarni vid qiladi-da. U o'sha Safiya ham haqiqat narsalar shirin. Masalan, odam kirib turadi, bosh qiladi, lekin kirsa chiroyli karobkaga soladi, razmeridagi uni salafanga soladi, mehmonga bemalol olib ketsa bo'ladi. Tog'ora xotana qilib yurish shart emas, masalan. Buni tovarni vid qilish uchun biz buni efirga olib chiqishimiz kerak edi. Biz buni o'tgan yili efirga olib chiqdik. Efirga olib chiqqanimizdan keyin UzReport butta mana o'tgan yili tovarni vidga sekin aylantirishga harakat qildik. PFL bir tin rasvot qilmadi. Umuman qanaqa rasvot qilmadi? Ya'ni UzReport ortiqcha rasvot qilmadi demoqchiman-da. Endi PTS UzReport oldimi? Rasvot qildi. Har bitta xodimini yuborib efirga oladi, sharhlovchisiga pul to'laydi, UzReport rasvot qildi, to'g'rimi? Bir amallab buni qildik. Endi futbol TV ni reklama vaqtlaridan foydalanib, endi sekin-sekin xomiylarni topishimiz kerak. Ya'ni o'sha sport telekanalini yoki UzReportni bizga beradigan yordami shu. Men boya aytganimdek, sport telekanalida ham Superligani 7 ta o'yinni primoyga olib chiqmaguruvchi, Coca-Cola yoki boshqani yugurib kelish qiyin-da. Hech qanday ko'rsatilmaydigan musobaqaga nima qilaman? 4 ta shiti menga kerak emas deydi. Odam uchlaydi. Biz Pro Ligani o'tgan edi, shunaqa qildik. Bu yil sekin pul ishlashni boshlasak, misol uchun o'zimizdan o'zimiz Pro Ligani badal pulini 200 milliondan 100 millionga tushirib qo'ymadik, teng yarmini. Ertaga bu bankrot bo'lmasligimizni ham o'ylashimiz kerak, misol uchun, to'g'rimi? Ya'ni sekin ishonamizki, boshqadan pul keladigan narsasini qilishimiz kerak-da. Shu narsaga olib chiqdik. Bu men Pro Ligadan xudoga ming qatorga shukr faqat yutuq ko'ryapman. O'sha uchun yutug'imiz haqida agar kimdir boya aytganingdek nimadirlar yozayotgan bo'lsa, yozaversin. Yozaversin. Bu lekin yutuq haqiqatdan ham, chunki oldin Pro Ligani o'zini futbolchilari bo'lardi, Oliy Ligani o'zini futbolchilari bo'lardi, ular bilan ishi yo'q, ular bilan. Yo'q, hozir mana misol uchun Ilhom Mo'minjonov. Shunaqa odamlar bor, harakat qilishadi, tam urushtirishga boshqa bo'lib bizani. Men bunga e'tirozim yo'q, misol uchun. Aybini bilaman, nima qilgan, jazosini ham o'tadi. Men hozir xursand bo'laman, komandasi muvaffaqiyatga erishsa. Chunki endi mana Pro Ligani yondirish uchun kerak menga Ilhom Mo'minjonov. Hakim Fuzayilov. Ya'ni oldin Superliga klublarimizda bo'lgan trenerlarimiz Pro Ligada boshlanadi. Eski murabbiylardan Akmal Shorahmedov yoki shuni Urmenidi Abdulloh shunaqa futbolistlar Pro Ligada paydo bo'lyaptimi? 1-2 yil ichida, xudo xohlasa, men juda havas qilaman. Misol uchun Southampton yoki bo'lmasa Aston Villa tushib ketsa Championship Ligaga. O'sha deyarli o'sha sostav bilan o'sha yerda o'ynaydi. O'tdi ham qiynaladi. Bu yoqqa chiqsa ham boshqa sostav qolmaydi. Oldin qanaqa bo'lgan?
Oliy ligani o'zini futbolchilari bo'lardi, pro ligani bir bo'lmagan narsa-da bu. Biz shu narsani ikkita professional liga qilib oldik. Bu yil birinchi ligamiz haqiqiy yarim professional liga. İkinci ligada lyubitelskiy, xavaskor liga. Biz shu narsani hammasini litsenziyalash reglamentida bitib-bitib yozib chiqqanmiz. Hammasini. İkkita reglament chiqarib qo'ydik bo'ldi emas. Etika reglamentimiz tartibga solishimiz kerak. Tartib inson qo'mitasining reglamenti, litsenziyalash reglamentini, stadionlar bo'yicha nizommi ishlayotdimiz. Men o'sha uzoqdi odam yuzini ham ko'rmayapman, chunki har kuni proyektiv tushirib qo'yib ishlaymiz. Kim borgan bo'lsa hammasi ko'rdi. Qaysi trener kelgan bo'lsa, qaysi sport direktori kelgan bo'lsa istagandan so'rashing mumkin. Har kuni kelganda 5-6 odam o'tirgan bo'lamiz, bir-birimizdan tortishib bosh yig'ilib misol uchun. Shuning uchun harakatdamiz. Boy bergan savolingga ham javob. Ertaga PFLda ketib qoladigan bo'lsam, xudo xohlasa uyalmay ketaman. Xo'p, endi savol o'rinli. Baribir bu narsani o'zingiz ham ko'p e'tibor berasiz. Sharhlovchilarni darajasidagi farqi, sport kanal va UzReport kanalidagi sharhlovchilarni. Men masalan bitta kommentariyga ko'zim tushib qoldi. Sport agar deydi, o'sha ma'noz qaysi sayt yoki qaysi ijtimoiy platformada eslamayman, lekin aniq esimda qolgan, mana yozib ham qo'yganman. Agar deydi, O'zbekiston chempionatini Davron Fayziyev, Xayrulla Hamidov yoki mana shunaqangiz kuchli sharhlovchilar sharhlasa o'yinga nisbatan qiziqish ortib ketadi deb bir yosh katta muxlis izoh qoldirgan. Xo'p, populyatsiya haqida gap ketdi. Ba'zi tan olish kerak, sport kanalidan futbol TV har jabhada o'tib ketgan. Bu shaxsiy men fikrim, balki futbol jihatdan olaylik, mayli, futbol namoyish etib borasiz-ku. Futbol miqyosida olsak. Xo'p, agar ertaga UzReport yoki o'sha futbol TV translyatsiya huquqini sotib olmoqchi bo'lsa, sportga siz yo'q deb rad deb bu yoqqa bera olasizmi translyatsiya huquqini? Endi birinchidan bungacha bo'lgan fikrlaringizni eshitish menga sal yoqimsizroq, chunki sportda men hamkasblarim ishlayman. Yo'q, men bu yo'q. Da, sal endi subyektiv fikr aytdim, futbolda bunaqa, men unaqa hisoblamasligim mumkin. Masalan, uchun qaysi ma'nodaki sharhlovchilar, tam ularning saviyasi to'g'risida hech qachon fikr bildirmayman, undan keyin ham bildirmayman. Haqqim yo'q. Ma'nan haqqim yo'q. O'zim ham sharhlovchiman, masalan. Xo'p. Lekin siz sportda emassiz, reportda sharhlovchilik qilgansiz. Menga farqi yo'q. Farqi yo'q. Menga o'sha chiqishimga, bosh qilishimga ham sport juda katta yordam bergan. Mashe bugungi kunda Davron Kabulov olaylik. Nilufar Satabaldiyevani olaylik. Fayziyev, Hamidov, o'zim, amakim, kim? MTRK keyinchalik kimlarnidir qadriga yetmagan bo'lishi mumkin. Lekin juda katta beshigini qilib bergan. Albatta, albatta. Bu dargohni anaqa qilish kerak emas. Ya'ni uni o'zining funksiyasi bor, buni o'zining funksiyasi bor. Raqobat zo'r narsa. Ertaga misol uchun men Zohid Karimov bilan ham zo'rman. Roshan aka Jo'rayev bilan ham zo'rman misol uchun. Ikkilov bilan ham yaxshimiz. Men majburman hozir shunaqa bo'lishga ham. Chunki sizni tavaringiz bor. Korpaga achiq qilib, men superligam yo boshqa ko'chada qolib ketishni xohlamayman. Bu ham meni okam, bu ham meni okam. Men shu pozitsiya misol diplomat bo'lish shart. Endi ertaga misol uchun kelib qoldi-da. Xo'p 2 kilo ham ola oladi, superligini 2 kilo ham ko'rsata oladi. Bu yerda endi iqtisod rol o'ynaydi. Bu yerda služba, drujba deydi misol uchun. Agar kimdir kani ko'p anaqa taklif qiladigan bo'lsa, shartlari yo'qadigan bo'lsa, bir necha protsedurasi bor. Nega endi o'zimizga yaxshi shart bo'yicha ishlamasligimiz kerak ishlanadi. Va bu narsani yengilgan tomon ham to'g'ri tushunadi. Bu narsa baribir iqtisodiyotda bor narsa. Aytaylik, Coca-Cola bilan Pepsi kelsa misol uchun, yoki bo'lmasam Lay's bilan boshqa narsa. Farqi yo'q. McDonald's bilan KFC keldi-da. Birortasi berayotgan taklif ikkinchisidan ustunroq bo'lsa, ikkinchisi yo'q, men bunaqa narsa bermayman deydigan bo'lsa, bu ham to'g'ri tushunadi, nima uchun bu bilan ishlanayotgan degan. Bu normal jarayon, normal holat. Bu marketing, bu management. Shuning uchun hech anaqasi yo'q. Bemalol yo'q deya olasiz sportga. Nimaga yo'q deya olmaysiz, misol uchun? Bugungi kunda, hozirgi kunda o'sha Superligani to'liq 7 ta o'yinni ko'rsatishda sportga imkoniyat bor. Aytadi, futbol TV'ga berib yuborish kerak deydi. Futbol TV'ni o'zi ham tushuntiribdi, o'zini imkoniyati, o'zini narsalari. Futbol TV ham shu hozirgi holatiga bosqichma-bosqich erishib keldi. Angliyadan boshladi, Ispaniyani qo'shdi, Italiyani qo'shdi, Liga chempionov, Jahon chempionati, Pro Ligani qo'shdi, ya'ni sekin-sekin kengayib boradi. Vaqti kelib Superligani yorishga tayyor bo'ladigan bo'lsa, orziq kutaman shu narsani. Buni hozir sport ham bilyapti. Sport ham harakatini qo'yapti, futbol TV ham. Bozor bo'lsa, PFL yuturadi. To'g'ri. O'sha bozorni tashkil qilish uchun biz qo'limizdan kelgan hamma narsani qilishga tayyormiz. To'g'ri. Balki bukmekerlik kontorlar faqat futbol orqali kirib keladigan bo'lsa, ertaga bozorga ajabmas, Zo'rtova yoki yana kimdir qo'shilib qolsa. Misol uchun. Zo'rtova pulis ochamiz.
bukmekerlik kontorlar futbol bilan ishlayotgan ekan, translyatsiyasi mucha deydigan bo'lsa, endi bozor. Gap so'z bo'lishi mumkin emas, baribir nima deydi? Bugun tanqidlar ham bo'ldi, har xil savollar bo'ldi, lekin tan olish kerak, aka, sizning davringizda PFLda baribir o'sish bo'ldi. Men nimada bildim bu narsani? PFL saytini professional ishlashida bildim. PFL saytini ishi professional darajaga chiqdi. Men oldin to'g'risini aytaman, ma'lumot olmasdim saytdan. Masalan, ba'zi informatsiyalar hatto anaqadan keyin chiqardi, klublarni o'zini shaxsiy Telegram kanalidan keyin. Bu narsada o'sish bo'ldi, men buni tan olaman. O'sha dizayn yaxshilandi. Har jabhada yaxshi o'sish bo'ldi, men bu narsani tan olaman. Va shu PFL haqidagi so'nggi savolni berib o'taman. Kelmaydi, men shu savolni bermay qo'ya qolaman. Yo'q, mening bitta gap aytsam. Mayli. PFL sayti hozir yana ham yaxshi narsalar kutyapti. Xudo xohlasa, agar ulgursak, mana 1-aprelgacha ulguramiz. Menga championat.com sayti yoqildi-da. Championat.com saytida Davron Fayziyev ham, Xayrulla Hamidov ham, o'zimiz ham sharhlayotganda ko'p foydalanamiz. Informatsiyani juda chiroyli beradi-da. Misol uchun futbolchi, stadion, hakam ichiga bossa, o'yinlari, bossa raqiblar hamma chiqadigan narsa. Shu narsa xudo xohlasa boshlanadi. Ya'ni 2020 yil to'liq bo'ladi. 2021 yildan boshlab assistlar, keyingi o'yinlari, qaysi komanda qatta o'ynagan qilib men kelgandan beri aytaman shu narsani. Endi 92-93 ketamiz-ku. Ya'ni bitta futbol, mana hozir ham hakami bossa o'sha o'yinlar turibdi hozir. Komissarlar, PFL aniqlari hammasini qo'yamiz. Shu statistikani xudo xohlasa maromga keltirib olsak, Baxtiyorga Shirinov bilan ham gaplashib qo'ydik. Informatsiyalarni oltinga teng informatsiyalarni sotib olamiz kerak bo'ladigan bo'lsa. Chunki odam yig'igan anaqasi. Trick enciklopediya. Olishga tayyormiz debki, shuni keltirib olaylik, xudo xohlasa bitta futbolchining profiliga kiriladimi? Jamoani profiliga kiriladimi? O'yinlarni profiliga kiriladimi? İstegen informatsiyani statistikani men bolalarga har doim tushuntiraman. Sandan odamlar nima bu anaqa emas. Asosan bizani profil saytiga kiradigan odam statistika, informatsiya olgani kiradi. Futbolchi to'g'risida, boshqasi. O'sha narsalar turadigan darajaga olib kelishi xudo xohlasa. Apreldagi agar yakunlasa, kirib chiqish qilsak, mana shu butun yil xudo xohlasa saytda juda katta o'zgarish bo'ladiki, keyinchalik ya'ni aytmoqchi bo'lganim, hozir o'zgarish haqida menga juda yoqimli. Rahmat kattakon. Lekin ikki barobar yoqimli bo'ladi hali xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Eng asosiysi Diyor aka harakat boshlandi o'zbek futbolida. Mayli, PFL miqyosida olib aytaylik. Mayli, tanqid qilganga yarasha chiroyli tahlil qilib ham bilish kerak har bir jurnalist. Shaxsan men bemalol 5-10 ta sizni bu hozirgi davrdagi yutuqlaringizni sanab berishim mumkin. Buni siz uchun shaxsan biz jurnalistlar xursandmiz. Yaratilayotgan imkoniyatlar o'sha PFL rivojlanishi, shaffoflik, jurnalistlar bilan ochiq-oydin suhbatlar bo'lishi uchun hammasi uchun kattakon rahmat. Va endi intervyu so'ngida eksklyuziv O'zbekiston terma jamoasida o'ynagan futbolchilardan tashkil topgan o'z ramziy jamoangizni tuzib bersiz. Bunaqa yomon tonda xayrlashmaylikda chiroyli qilib Yo, nimaga yomon tonda xayrlashamiz? Siz klub kirib keluvdingiz, hozir o'ylanib o'tiribsiz. Yo'q, o'ylanib o'tirgan unga emas. Bo'lmasa-chi, qarang, unda yozib oling-da. Xo'p, Diyor Imomxo'jayevni ramziy jamoasini ko'ramiz, qanaqa tashkil toparkim. Bu og'zaga ketish kerak-da. Albatta, va ozgina ichini izoh bo'lsa, agar imkon bo'lsa. Endi Xaboyada 3 ta odam keldi, ayolga. O'rtacha qisqa fursat bo'lganligi uchun, masalan, uchun bir kun o'ylab yursa, o'zi kimdir qolib ketgan bo'lishi mumkin. Lekin Andrey Fyodorov, Farhod Magomedov, Anzur Ismoilov. Xo'p, bo'y jihatdan ham, bosh bilan o'ynash jihatdan ham, prochnost jihatdan ham zo'r bo'lgan deb hisoblayman bular. Endi Ismoilov hozir ham o'ynayapti. Ahvoyach deganda shunaqa nazar tuta olaman. U Farhod akali dahshat, oyog'iga mix kirib ketsa ham o'ynagan odamlar. Futbol sifatida juda hurmat qilaman. Tayan zonada xayolimga kelgani u 100% Odil Ahmedov, Kapadze. Ulardan oldingi 3 ta futbolchi Qosimov, Jeparov, Masharipov, hujumda Shatskix va Shomurodov. Darvozada? Darvozada endi kulgili bo'lishi mumkin. Xo'p, xo'p. Kulgili. Hozirgi nasaf vratari bor, 19 yoshli Abduvoh Ne'matov. Men hali undan juda ko'p narsa kutaman. Masalan, shuni rosa o'ylandim shuni ham. Nesterovni boshqama deb. Nesterov menga darvozabon bo'lgan. Men uning muxlisi bo'lganman Nesterov. Qanaqa vaziyatlarda bizni qutqargan.
Lekin o'shani Bahreyndan o'tkazgan gollar bor uzoqdan yoki to'pga yugurib chiqishdagi ba'zi harakatlaridan o'zimni fikrim bu. Sal anaq qildim. Lekin men Nesirov muxlisi bo'lganman haqiqiy. Hozirgi Abduvohid Ne'matovdan kutadigan narsam juda ko'p. Anamcha bugungidan ham yaxshi darvozabon bo'ladi. Endi 19 yosh bola milliy terma jamoa tasnifida penaltini qaytarib ulgurdi. Nasafa muvaffaqiyatlariga juda katta hissa qo'shyapti. Buni katta yutuqlaridan bittasi bo'ldim futbolchi bo'lgan. Futbolchi bo'lib keyin darvozabon bo'lgan juda katta yutuq bu. Juda katta yutuq. Oyoq bilan ham o'ynash narsasi bor-da buni. Shuning uchun shu. Lekin hozirgi bolalardan ham o'sha Ibrohim Xalil Yo'ldoshov, Hojimat Erkinov endi men bu ro'yxatga qo'sha olmayman. Oldingi chiq bizda dahshat. Lekin shu Ibrohim Xalil, Hojimat, Paxtakorda yuradigan Ruslan Roziyev degan bolalar bor. Men 19 yoshligimdan ozgina ishlaganligim uchun ko'pni bilaman. Zo'r pokoleniya bor. Shu bularni yaxshi anaqa qilishimiz kerak deb faqat. Demak, Abduvohid Ne'matovga avans berdingiz. Shuni qo'ydim. O'zi milliy terma jamoada ko'pchilik esiga keladigan varatar o'zi Bugalda. Nesir, bizda darvozabonlar ko'p almashtirilmagan. Mana endi hozir Eldor Suyunovmi, Sanjar Quvvatovmi, Nesirovmi, Abduvohidmi degan tema ketyapti. Lekin shuni tanlay qoldim xullas. Hammasi bilan yaxshimi? Boshqa. Shunaqa. Ajoyib tarkib, ajoyib suhbat, ochiqlik, shaffoflik hammasi uchun rahmat. Diyor ki eğer bugün az yine sorularını orsır organ bulsak ya bir adaplı bir organ bulsak min bir uzun soruyoruz. Bir mala. O bir mala. Hiç anakası yok. Ben o zaman ben başka bir kutken idim. 200 yaştan ya bir adım. Bu da intervjuyemiz. Hakiki sohbet oldu. Yılım, ailem, fikirlerim. Buna ki intervju adam sal sağın yine kendim. Sohbet, doğrusu neydi kendim. Çünkü fakat bize de anakan soru şeydi o zaman. Hozir nima, o'yin qachon, qatta, nima g'unaqa, pul, mul-mul. Bu yerda ochiq narsa bo'ldi, to'g'risi rahmat. Sizga rahmat, kelganingiz uchun, tashrif uchun, hammasi uchun rahmat. Aka, men o'zim bitta kishining orzularimdan biriga erishdim, siz bilan suhbat uyushtirdim. Kelajakda yana birga ishlash nasib qilsin. Kattakon rahmat aka. Xo'p, suhbat uchun kattakon rahmat.